Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şiarımız Ahl-i Sunna vel Cemua mezhebi asasında pok akide ve musaffa İslam'ga intiliş, Qur'on va sunnatni o'rganib amal qilish, islomiy ma'rifat taratish, salafi solih, ulug' mujtahidlarga ergashish, bag'ri kenglik va birodarlik ruhini taratish, diniy savodsizlikni tugatish, ixtilof va firqachilikka barham berish, mutaassiblik va bid'at xurofotlarni yo'qotish. Siz azizlerden, üçbu satırlarda birer yakşılık tavsanız, Allah'tan de, hata ve nuksanlar bulsa, kemine hadiminizden de bilişinizini umut kılaman. Allah Ta'ala, ozu bu işimizini berekatli kılsın ve hammamız için faydalı buluşunu nasip etsin. Amin. Muhammed Sadık, Muhammed Yusuf. O'tgan asrning o'rtalari Islom dunyosiga zabardast ulamolar tarbiyalab bergan qadim Movarounnahr diyori kommunistlar qo'l ostida. Jahon urushida qozongan ulkan g'alabasidan hamon mag'rur, g'oliblik nash'u namosini surayotgan Sovet hukumati xalqni ilm-ma'rifat ziyosidan bahramand etayotgan ma'rifat parvarlariga qarshi yana ta'ziq siyosatini qo'llay boshladi. Mustabidlar madrasada ilm olishni, masjidda ibodat qilishni eskilik sarqiti, bid'at deb atashardi. Shu g'oya asta-sekin xalq ongiga singdirilar, yosh avlod ham shu ruhiyatda tarbiyalanar edi. Roza tutganlarga majburan suv ichirilib, odamning sillasini quritadigan ishlarga jalb qilinardi. Ramazon oyida o'qiladigan taroveh namozlari ham qo'rqa-pisa yashirincha ado etilardi. Bunday siyosatdan maqsad xalq orasida islomiy ilmga rag'batni susaytirish, diniy ma'rifiy savodxonlikni batamom yo'q qilib yuborish edi. Ana shunday og'ir vaziyatda ham Eshon Boboxon ibn Abdulmajidxon boshchiligidagi ulamolar qo'lda cho'g'ni tutib bo'lsa-da diniy ta'limni saqlab qolishga harakat qildilar. Musulmon davlatlar bilan siyosiy maqsadlarda manfaatli aloqalar qilishni rejalashtirgan sobiq ittifoq hukumati mamlakat bo'ylab dindorlarga bir qator yengilliklar berishga majbur bo'ldi. Ittifoq bo'ylab sanoqli bo'lsa-da ibodatxonalar faoliyatiga va diniy ta'lim olishga qisman ruxsat berildi. O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlar idorasi tashkil qilingandan so'ng katta qiyinchiliklar natijasida Buxoroda sobiq ittifoq hududida yagona islomiy ta'lim muassasasi bo'lgan Mir Arab madrasasi tashkil qilindi. Biroq zohiran biroz yengilliklar yaratilgan bo'lishiga qaramay, aslida dindorlar hamon kuchli ta'ziq va ta'qib ostida edi. Islom dunyosiga mislsiz xizmat qilgan Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Moturudiy, Zamaxshariy kabi buyuk allomalar tug'ilgan tuproqda ularga izdosh bo'lgan avlod tug'ilishi
zarur edi. Qadim Andijon ana shunday izdoshlarga beshik bo'ldi. Muhammad Yusuf ilk diniy ta'limni tog'asi Mulla Parpidan oldi. Qavm qarindoshlar Muhammad Yusufdagi ishtiyoq va intilishni ko'rib, kelajakda uning ilmli inson bo'lishiga ishonishardi. Har bir ish oldidan xolis niyat qilib, shu niyatiga yarasha harakat qiladigan bu g'ayratli yigit mehnatkash, to'g'ri so'z bo'lib ulg'aydi. Keyinchalik Sobiraxon ismli qiz bilan hayot yo'lini bog'laydi. Xudo rahmat aylasin dadamiz Muhammad Yusuf Hoji dada yoshliklarida halol mehnat bilan choponlik kasbi bilan shug'ullanganlar. Ana shu davrda taqozosi bilan kolxozni, qo'yini boqish bilan mashg'ul bo'lganlar. Bu ish juda ham mashaqqatli ish bo'lgan. Bizi diyarımızdan alay yaylovlari geçe koylarda hayda borup, ularını bakıp, yana ularını tinç aman kaytarıp alıp gelişke masul bo'lgan. Bir kura koydu, özü yalnız bakkanman degen hikayelerde bizge sözle birerdiler. Miladi hisoblan 1952 yil, 15 aprelda. Hicri sana bilan 1371 yil, Rajab oyining 21 kuni. Muhammad Yusuf hamda Sobiraxonlar xonadonida to'ng'ich farzand dunyoga keldi. Ikki olam sarvari Muhammad alayhisalomga sodiq ummat bo'lsin degan ezgu niyatda unga Muhammad Sodiq deb ism qo'yishdi. Hazratım bilan biz aramızda bir 6 yaşar fark bo'lgan. Biz ham yosh bo'lganmiz. Biz oila asosan chorvachilik bilan shug'ullangan bo'lgan. Dadalari Buxoroga Amir Arab madrasasiga o'qishga ketdi. 1 yaşar bo'lganga do'r birga birga yashaganmiz. Keyin ular onalarini diyoriga marhamatga uyiga borib o'sha yerda yashashdi. Sobiraxon mehnatkash ayol edi. Boshqa qishloq ayollari singari dala mehnatlarining barcha mashaqqatlarini totdi. Qirlarda chorva mollarini boqdi. Ro'zg'or tashvishlari bilan andarmon umr kechirdi. Turmush o'rtog'i Buxoroda ilm talabida yurganida bolalariga ham ota, ham ona bo'lib ularga go'zal tarbiya berdi. Farzandlar tarbiyasida Sobiraxonga onasi Hayitxon aya ham beminnat ko'maklashardi. Hazrat to'b 7-3 sinfgacha o'qidi. O'zim shu maktabga velosipedda olib borib qo'yardim. Olib borib qo'yib, yana qaytishda kech payt borib turardim. O'qish tugagandan keyin olib kelib uyga qo'yardim. Shunday qilib Hazrat bizda tarbiya olgan. Madrasada chuqur bilim olgan Muhammad Yusuf 1959 yili malaka oshirish uchun Buloqboshi tumanidagi Qirg'izboy jomi masjidiga keladi. Dadamiz o'qish davomida yozgi ta'til vaqtida malaka oshirish uchun Buloqboshi qishlog'idagi masjidga yuborilganlar. Keyin bu yerda kelib xizmat qilganda avom xalq yoqtirib qolib Toshkentdagi diniy idoraga murojaat qilib bu talaba juda ham odoblik, ilmli, yaxshi yigit ekan bizga imom domla qilib berishingizni so'raymiz deb murojaat qilishgan. Ana shundan boshlab uzoq yil 45 yildan oshiq muddat Buloqboshi Qirg'izboy masjidida xizmat qilganlar. Yosh imom o'z oilasi bilan masjid yaqinida yashaydigan O'rinbush momoning uyida qo'nim topib, shu yerda bir necha yil istiqomat qiladi. Ijaraga olingan uy birgina xonadan iborat edi. Tomi oddiy loy suvoq bo'lib,
yog'ingarchilik kunlari uy ichiga chakki tomardi. Shunday holatda yashasa ham, bu qanoatli oila aslo nolimas. Yaratgan ato etgan har bir yangi kunga shukr qilib kun kechirardi. Muhammad Sodiq ulg'ayib, buloq boshidagi 16 sonli maktabga qatnay boshlaydi. Oiladagi muhit, ayniqsa otasi Muhammad Yusufning ta'siri sabab Muhammad Sodiqda ilm-ma'rifatga, o'qib o'rganishga ishtiyoq ancha erta paydo bo'lgandi. Ilk savodi Qur'on bilan chiqqan o'tkir zihinli bu yigit maktabda barcha fanlardan a'lo baholarga o'qiydi. Shayx hazratlari Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf o'g'li bilan 1960-yili 2-sinfda bitirib, 3-sinfga kelganda tanishganman. Meni yonimda qo'shni bo'lib o'tirishgan bular ijarada. Kelgan asta birgalikda onasi rahmatlik hoji onamiz abchiqib bizni do'st tutuntirgan. Darsda o'tgan ba'zi bir savollariga, o'qituvchining savollariga shunday javob beradiki, o'qituvchi o'zi hayron qolardi, lol qolardi. Ba'zida o'qituvchi bilmagan darsni javobini o'zi talab kelardi. Mana meni o'sha paytda onam rahmatlik shu yerda kutubxona ishlardi. Bir kun uyga borib aytdiki, "Bolam, hali Muhammad Sodiq oshnang bor-ku" dedi. Shunda bitta kitob olib o'qib keladi dedi. Sen bolam dedi 15 günde ham majbur sen kitob o'qimaysan dedi. 3 yilni 4 yilda kitobni hammasi o'qib bo'ldi. Doimo qo'lida bitta kitobda yashab yurardi. Hech ham bizga o'qitmasdi. Biz o'ynayotgan bo'lsak, burchakda o'tirib olib, tanaffus ham hech kimga qo'shilmasdan odam hojiga borib olib kitob o'qardi. Ash hadislarni o'rganib, o'sha paytdan tinmay o'qib o'rgan. Maktabni a'lo baholar bilan tugatgan Muhammad Sodiq pioner bo'lmagani, komsomol safiga ham kirmagani bahona qilinib, sevgan fanlaridan olgan bahosi pasaytirilib, oltin medaldan mahrum qilinadi. O'spirin Muhammad Sodiqning dilida buyuk orzu bor edi. U diniy ilmlarni chuqur o'rganib, yetuk ilm sohibiga aylanishni niyat qilardi. Buning uchun o'sha zamonda Sovet Ittifoqida yagona rasmiy islomiy bilim yurti, Mir Arab madrasasida tahsil olish lozim edi. Shu maqsadda u mazkur ilm dargohiga kirish uchun qadim Buxoroga keladi. Bu davrda madrasaga talabi ilmlarni qabul qilish soni nihoyatda cheklangan edi. Shuning uchun talabalikka da'vogar yoshlar o'rtasida raqobat kuchli edi. Avvalo yaratganning marhamati, qolaversa otasidan olgan mustahkam diniy ilmi, maktabda o'zlashtirgan dunyoviy bilimlari sabab Muhammad Sodiq Mir Arab madrasasiga o'qishga qabul qilinadi. O'sha paytdagi har qanday ta'lim muassasasi kabi madrasa talablari ham hali talabalik baxtini anglab-anglamay, saboqdoshlari bilan tanishib ulgurmasdanoq paxta dalasiga chiqarlardi. Undan ortiq davlatni o'z tasarrufiga olgan, dunyodagi eng qudratli davlatlardan biri bo'lmuş Sovet imperiyasi 40 nafar madrasa talabining mehnatiga muhtoj edi go'yo. Paxta mavsumi tugab, orziqish bilan ilm dargohiga qaytgan Muhammad Sodiqning yana dili siyoh bo'ladi. Diniy ta'limni va din xodimlarini qattiq nazoratda tutib turadigan Sovet hukumati yoshi 18 ga yetmagan ekan deb uni o'qishdan chetlatishga majbur qilishadi. Vaholanki 18 yoshga to'lishiga 3 oygina qolgan edi. Muhammad Yusuf ota o'qishdan chetlatilgan farzandidagi ilmga rag'batni so'ndirmaslik, uning vaqtini bekor o'tkazmaslik maqsadida o'g'lining tahsil olishiga sharoit yaratib beradi. Unga alohida o'qituvchi Muxtorjon domlani yollaydi.
domlalarımız ayıp veriyordu. Onlarca muhtaçlarımla ayıp vergen ekenler. Ben Muhammed Sadık'a ders verirkenimde bir gün keçesi uygansam, bro kitabı kötülerimle çöke çöp oturup da aldım da. Kur'an'da bir de karab, avul çöçüp gittim de. Yani karasam Muhammed Sadık. Hani bakılıp oturursunuz? Ders tayırla buludum. Uyganıp kasıyla ders verip koyayım da kütübü oturup mağandı gene kediler. Şunda dedi muhtaç adamla üstümde şu bravo bir pakıl su kuygen deyip, soğuk su kuygen deyip oldum. Bravo gelip şu karşımda uklamasından kitabını üşüleyip otursayu, ben gaflet basıp uklayıp yazsam, ey huda bunu mu işim dedim, der oturup barıp taharatıp geldim de dersini verdim, keyni tayladım. Mail 24 saat. Uklayıptı, uygulayken demeyesiz. Tayyar buldu, kele orasız. Men uygulayman, tolaman, ders beri olaman. Bana şey 24 saat, men siz ihtiyar izlemen deyip ayken ben, hakikaten o 5 saat okuyan. Şu 3 ay yazdı içi de, şu alfa kitabını yatılıp, yakışılıp, özleştirip okuyanıdı deyip, madrasada talebelerine ait bergen ekerler, ibret için. Kelesi yılı kayıtı imtihan tapşırışke borgen Muhammed Sadık, imtihan oluçu okutucularını hayretke sorup, berilgan savollarga batafsil tartib bilan javob beradi. U madrasada o'qitiladigan kitoblarning ba'zilarini to'liq o'zlashtirib olgan edi. Imtihon oluvchi mudarrislar madrasa talablari ham qiynalib o'qiydigan darsliklarni madrasa ko'rmagan bu yigit naqadar qunt bilan o'qiganini ko'rib hayratlarini yashira olmaydilar. Umur boyu Şeyh Hazretleri vaktini, kadrini cüda hem balant kadrlar ediler. Billah birge talim agen şeriklerini hikaye kılıçça, hatta ki kıska müddetli tanapslarda hem kollardan kitap düşmez edi. Daimi kitap mutaalası bile maşgıl bular ediler deyişerdi. Ben özüm şahsen güvağım ben, yazgı tatil, üç aylı tatilde hem üge kelimesinden madrasada kalıp okuşlarını devam ettirer ediler. Yazgı tatilde hem tınmay kitap okup, bilimini aşırıp yuradigen Muhammed Sadık, madrasada ilimge taşnaligi, alo bahaları, cemaat işlerde faalligi bilen hammanın etibarıda bolgen. U, o'qishda oqsayotgan, o'zlashtirishga qiynalayotgan saboqdoshlarga qo'lidan kelganicha yordam berar, madrasada o'qish orzusida yurganlarga qo'shimcha darslar o'tib, ularni imtihonga tayyorlardi. Muhammad Sodiq ko'pincha yolg'iz qolib, madrasa kutubxonasi yoki hovlisida kitob o'qib o'tirar, kerak o'rinlarni kitobdan daftariga ko'chirib borar edi. Bu kişinin haksarlığını kurup, derhal kandidör bir muhabbat, ihlas bu kişiye payda buldu. Hücrelerimiz hem yanma yanıdı. Şu için köprak bu kişi bilen uçraşardı. Bir gece dersinde saat 11'ler, 12'ler gece ders tayar kılıp, uykulaştan oldum. Hacethane'ye varsam, Hazret kolları da destek yiyip, rezini bir destek. Hacethane tazelab koyu yaptılar. O kişi talaba, üçüncü kurs talaba, piş kadam. Hiç kim bu işe onu mecbur kigeni yok. Niye bu işini kıl yaptı? Çok hürmetli adam. Adaları hem imam damalı bugün. Ballarını aldı da çok hürmetli. Anca ilmli adam idi, üçüncü kurs ediyor. Ama bu katı piş kadamlardan hem mullar ağırdılar. Bu hiç göz aldımdan gitmiydi bu hadise. Muhammed Sadık Allah'ın kelamiga özgeçe muhabbat bilen karar edi. Bir kuni u mashhur qori, özge xos qiroat sohibi Doktor Mahmud Halil Husoriyning tilovatini audio tasmaga ko'chirib oladi. Biroq madrasadagi g'arazli kimsalarning chaquvi bilan bu ish darhol kerakli joylarga yetkaziladi. Maxsus tashkilot rahbarlari Muhammad Yusuf domlani o'g'lining ishi yuzasidan jiddiy ogohlantirib qo'yishadi. Hojidan chaqirib bizga shunaqa xabar keldi. Ukamiz shu Qur'onni Buxorodan yozib keldilar.
Lekin biz o yoqqa xabar qildikki, bu yigitlar unaqa emas. Ukalarimiz yaxshi yigitlar, unaqa ishlar qilmaydi. Hojdada o'zingiz yaxshi bilasiz-ku deb shunaqa degan, ya'ni biz xabardor bo'lib qoldik. Endi buni ehtiyot chorasini qilib, u yoqqa bu yoqqa tarqatib, yana o'zlari gap olib yurmasin deb aytib tushuntirgan ekanlar. Agar ular vazifamiz, xizmatimiz shu desalar, kavlashlari mumkin, kirib tekshirishlari mumkin, kasetani topib olishlari, darrov uni xat qog'oz qilishliklari, yozib keyin jazolashlari, jazolash nima bo'ladi? Madrasadan haydalishlik bo'lardi, madrasadan ketishga to'g'ri kelardi. Shu ishni qilishmagan ular. Shu ishga mas'ul, shu ishni qilishi kerak bo'lgan odamlar, mayli endi shu sohani odami, Qur'onga qiziqishligi tabiiy, shuni o'rganadigan odamlar bo'lgani uchun mayli shuni o'rgansin deb turib, o'zlari imkoniyat darajasi yo'l ochib berganlar. Men marhum Hojdada shayx hazratlarimiz dadalari, qaynotamiz, u kishining nomidan o'sha odamlarning hammalariga chin ko'ngildan rahmatlar aytib minnatdorchilik bildiraman. ...1970-yillar boshlarida muftiy Ziyovuddin Xon ibn Eshon Boboxon boshliq bir guruh ulamolar katta to'siq va qiyinchiliklarga qaramay Toshkentda Qur'on yodlash oliy maktabini tashkil qilishga kirishdi. Buxoroda 3-chi kursda o'qiyotgan talabalardan 12-15 nafarini Toshkent Qur'oni Karim yodlash oliy maktabiga tahvil, ya'ni ko'chirish, o'tkazish masalasi ko'tarildi. Shayx janoblari 3-chi kursda o'qishardi, biz 2-chi kursda o'qirdik. Bizni sinfdan yuqori kursga o'tib, yuqori kursdan onamda ketin shu Toshkentdagi Qur'oni Karim Tahfizul Qur'on oliy maktabi nomida maktabga olib kelindi. Madrasani sahnasida gavdasi qomati kelishgan xushbichim bir yigit aylanib sekin mayda qadam tashlab bir narsani takror qilib boryapti. Ikkinchi qavatda turar edik, nazarim tushdi. Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf Buloboshini imomini o'g'illari Anjondan o'qishga keldi. Ha, biz tomondan ekan. Tanishdik, suhbatlashdik. Gapimizga tushdi. Yurtimizni ruslar istilo qilish hisobiga odamlarimiz diniy tarbiyadan uzoqlashib qolgan, diniy ta'limotdan xabari yo'q, xabari borlar juda ham oz. Biz esa biz yaxshi o'rganib, bilmaganlarga o'rgatamiz, diniy ta'limotimiz bilan yashaymiz. O'qiyman ham, keyin o'qitaman ham degan talabalar edik. Oliy ma'had talabasi Muhammad Sodiq islom olamidagi ulug' allomalarning yurtimizga tashriflarida ularga hamroh bo'lib, suhbatlaridan bahramand bo'ladi. O'zini o'ylantirib yurgan turli masalalar yuzasidan ular bilan muloqot qiladi. Bu ustozlarning duolarini oladi. Ana shunday suhbatlar asnosida bo'lajak olimning qalbida dunyodagi mashhur ilm dargohlarida tahsil olish orzusi kurtak otgan bo'lsa, ne ajab. Toshkentdan Andijonga samolyotga chiqib uchyapmiz. Men yonimda universitetdan bir yigit bor. Gapdan gap chiqib, badiiy kitoblar to'g'risida xuddi haligi kimozorga qilganday savol boshlanib qoldi. Mihrobdan Chuyonni muqa o'qiganman. Falanda qaysi uni ha unisi uni qarab, unisi buni qarab gapirib ketyapmiz-da. Orasida yana bitta kitobni so'radim, o'qimagan ekanman. Ha, o'zicha xursand bo'lib ketdi. U universitet talabasi badiiy kitobni o'qishda ustun bo'ldi. Muhammad Sodiq sekin
Çapkola bilen yelkenge mi diyeyim diye kıldı. Ha? Dedim diyordum. Almaşnilik dedi. Cahiş daha bile oturdu. Özlerini her tımarlama kımtıp, köregini kirip, birime bir kitap da aitip, kitap da yazgen, müsennipti maksadı ne mi? Bunda ne mi yaratmak için buldu? Aitip aitip, siz falan için okuyamışsınız yok. Ustan için niye okuyamışsınız yok. Yine falan da niye okuyamışsınız yok. Hali köp okuşların gereken. İlimge çanqoq Muhammad Sodiq Mir Arab madrasasidagi kabi Ma'hadda ham asosiy ta'lim dasturi bilan cheklanib qolmadi. U Ma'haddagi bir qator mudarrislardan qo'shimcha darslar ola boshladi. Ana shunday mudarrislardan biri Ismoil Maxtum Satti Oxund domla edi. Muhammad Yusuf ota Mir Arab madrasasida tahsil olgan kezlaridan Ismoil Maxtum domla bilan ustoz shogirdlik munosabatlari bor bo'lib, juda iliq edi. Muhammad Sodiq ana shu an'anani davom ettirib, Ismoil Maxtum domladan alohida darslar ola boshladi. Endi Shayx Ismoil Maxtum hazratlar bilan Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf o'rtalaridagi ustoz va shogirdlik munosabati ana shu oldingi salaf va solihlarning ustoz va shogirdlari yo'nalishida bo'lgan desek xato qilgan bo'lmaymiz. Ismoil Maxtum pochcha. O kishi bizga hadisdan dars berardilar. Juda chidam bilan hamma zeriksa ham u kishi zerikmaydigan darajada dars berar edilar. Ismoil Maxtum hazratlari dillarida, qalblarida shu talabalardan munosib birini o'zlarining eng sevimli, eng mahbub qizlariga o'ylantirish rejasi bo'ldi. Nomzodlar ham 4-5 nomzoddan iborat edi. Shuning ichida eng odobli, eng ilmli, eng ko'p harakatchan shu Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf rahmatulloh alayh talabalarni o'rtasida alohida ajrab turardi. Birinchi safda o'tiraman. O'rnimdan turyotdim. Qo'llarini menday-menday qilib ishora qildilar. Bitta yarimta orqaroqda qolgan talaba ham chiqib ketdi. Meni o'ng qo'limda ikkinchi qatordagi birinchi o'tirgan yigit Muhammad Sodiq edi. O'rinlarini ko'rsatdilar. Bu oshna is qalay, bu oshna is. Maxtum pochcha juda ilmga berilgan. Fikri yodi kitob o'qish. Hozir ham ustunga suyanib olib, qo'lidagi muqovasi yo'qqa kitobni bukilab olib o'qiyotgan bo'ladi deb kuldim. Shuni kiyov qilib olsam degan bor, nima deysiz? U juda ham ajoyib bo'ladi-da, rosa arziydigan yigit. Bo'lmasam gaplashing. Nimaga hal bo'lganini menga kirib aytasiz. Shunaqa qildim. Men uylanganman vaqtida, hali uylanmagan. Yaxshi oshnamiz. Bo'pti-bo'pti ketavering. O'zim yetib olaman. Ha, hali ham ketaman. Ko'rdingiz-a, ana bu simas o'na o'rtadagi skameykadagi. Keyin bir vaqtida bordi. Javhurchan hozir qulog'ida. Yoqdimi? Yoqdi. Bobomiz Ismoil Maxtum hazratlari, u kishini bobomizni akalari İbrahim Maxtum hazratlari hamda Ishoq Maxtum hazratlari hamda shu Namangandagi mashhur kishilardan Dadaxon hoji hazratlari bo'lib hammamiz bir mashinada Andijonga to'g'ri buloq boshiga hazratni o'ylariga bordik. İbrahim Maxtum opodada lekin Muhammad Yusuf hojdomlarga bu yerga kelishni asosiy maqsadi nima ekanligini bayon qilib, ana shu daykitini o'kishib turib, hamma kelgan mehmonlarga birma-bir qulluq qilib, chiroyli to'llar olib kirib, muborak bo'lsin deb kiydirishib shunday qilishdi.
Dinimiz ko'rsatmasiga binoan bir ishni qilishga ikkilanib qolinsa, agarda shunda istixora degan namoz bor, shuni o'qish kerak. Albatta, bu hozirgi holatda o'sha nikoh masalasida ham istixora namozi o'qilgan. Ana shundan keyin taqsir ko'ngli ravshan bo'lib, bu ishni oqibati xayrli, chiroyli bo'lishiga ishora bo'lgandan keyin ortada Xudo andachiligida davom ettirib to'y qilingan. Haqiqatda kuyov ham kelin ham bir-biriga oxirigacha oshiq odamlardan bo'lishdi. Padar buzurgvori va volidai muhtaramasining xolis duolari ijobat bo'lib, Toshkent oliy ma'hadi bitiruvchisi Muhammad Sodiq Liviya jamohiriyasidagi mashhur islomga da'vat kulliyotiga o'qishga qabul qilinadi. Endi u paytda chet elga sobiq ittifoqdan musulmon talabalar kelib o'qishi ancha shov-shuvli narsa bo'lgan. Chunki u chet eldagilar hammasi sobiq ittifoqni kommunistik rejim dinga qarshi tuzum deb tushungan. Endi bu kishi borib o'zini ko'rsatib o'qishi bilan, axloq-odobi bilan ko'rsatgandan keyin u yerdagi o'sha o'qish rahbarlari ham, islom jamiyati tashkiloti rahbarlari ham bu kishiga mehrlari tushib qolgan. Bu kishini nihoyatda yaxshi ko'rardilar. Hadislarda kim ilm izlab yo'lga tushsa, shu sababli Alloh unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi deb aytilgan. Ammo bu yo'lning o'ziga xos mashaqqatlari, sinovlari bisyor edi. Muhammad Sodiq musofirlikning ilk davridayoq dastlabki sinovlarga duch keldi. Yosh talabaning qalbida g'ashlik paydo bo'lib, xayoliga allanechuk savollar vasvasa sola boshladi. Muhammad Sodiq bu savollarga javob topa olmay, qiynalib yurgan kunlarini shunday eslaydi. Umumjahon islomga chaqiriq kulliyasiga o'qishga endi kelgan paytim edi. Birdan qalbimga vasvasa tushib, bo'lmag'ur fikrlar xayolga o'ralashib qoldi. Dunyo ko'zimga tor ko'rinib, hech narsa tatimaydi. Birovga aytishning iloji ham yo'q. Ana shunday og'ir damda ko'zim Hakim Termiziyning arab tilidagi Muridlar odobi kitobiga tushdi. Muallifi Termiziy bo'lgani uchun vatandoshimiz ekan deb kitob do'konidan xarid qilgan edim. To'g'ri kelgan joyini ochib o'qiy boshladim. U yerda vasvasa haqida gap borar edi. Muridning qalbiga vasvasa tushsa, yaxshilik alomati deb bilsin. Chunki shayton uni yo'qlab qolibdi. Odatda shayton obod bo'layotgan qalblarni vasvasa qilishga urinadi. Xaroba qalblar shunday ham uning mulki hisoblanadi. Ovora bo'lib, ularni vasvasa ham qilib o'tirmaydi. Qalbimga yalt etib yorug'lik tushdi. Xursand bo'lib ketdim. Oriz bo'lgan narsa vasvasa ekanligini tushundim. Alloh taolo yosh olimni ana shunday katta-yu kichik sinovlar bilan chiniqtirib, kelgusidagi buyuk ishlarga tayyorlab borayotgan ekan. Biz o'zimiz Liviyada yashaganimizda ustoz Tohir degan shayx hazratni birodarlari bor edi. Darul Fununda kutubxonachi vazifasida ishlagan odam ekan. Shayx hazratlariga men kitob tashib charchaganman degan mazmunda gap gapirdi. Kallasida kitobni mazmunini ham vatanga olib kelar ekan shayx hazratlari shunday usul bilan. Muhammad Sodiq Darul Fununda Toyib An-Naos, Komil Banno, Ibrohim Rufayda, Muhammad Robiti kabi islom olamida mashhur ulamolardan, yetuk ustozlardan tahsil oladi. Ustozi Muhammad Robitining ijoza olish imtihonida shaxsiy kotib sifatida xizmatda bo'ldi.
Nihoyat tahsil yakuniga yetdi. Shayx hazratlari o'tgan asrning 80-yilida islomiy da'vat kulliyasini tugatgan. O'sha yili men ushbu kulliyaga bosh kotib etib tayinlanganman. O'sha yili Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf imtihonlarda o'z guruhidagilar orasida birinchi o'rinni olib, imtiyoz bilan tamomladi. ...1980-yilda Muhammad Sodiq O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari idorasida ishlash uchun ariza topshirib, mehnat faoliyatini shu dargohning tashqi ishlar bo'limida tarjimon sifatida boshladi. Musulmon davlatlardan tashrif buyurgan mehmonlarni kutib olish va ularga tarjimonlik qilib, hamroh bo'lish ishlari asosan unga topshiriladigan bo'ldi. Suriyaning o'sha paytdagi bosh muftisi Ahmad Kuftaru sobiq ittifoq musulmon davlatlariga tez-tez tashrif buyurib turar, unga esa har safar Muhammad Sodiq hamrohlik qilardi. Shu bois o'rtada o'zgacha mehr, yaqinlik paydo bo'lgan edi. Safarlarning birida Ahmad Kuftaruda Muhammad Sodiqdek ilmli farzandni tarbiya qilgan otani ko'rish istagi paydo bo'ladi. Suriyalik mashhur ulamo Muhammad Yusuf domlaning xonadonida mehmon bo'lib, u kishi bilan tanishib, qadrdon birodarga aylandi. Sobiq ittifoq davrida keskin nazorat va ta'ziq ostida qolgan diniy ta'limni jonlantirish deyarli imkonsiz edi. Ammo yosh mudarris Muhammad Sodiq yurtimizdagi islomiy ta'lim tizimini isloh qilishga jiddiy bel bog'laydi. O'sha paytdagi davlat mas'ullariga holatni tushuntirib, ulumul Qur'on, tafsir, aqida, notiqlik san'ati kabi bir necha fanlarni o'quv dasturiga kiritishga muvaffaq bo'lib, oliy ma'had tarixida yangi davrni boshlab berdi. Ma'hadda ta'limning sifat jihatidan yuksalishi o'z navbatida boshqa diniy ta'lim muassasalariga ham ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Bu xayrli ishlarda o'sha paytda diniy kengash raisi lavozimida ishlagan O'zbek Azamovich Rustamovning ham hissasi borligini alohida ta'kidlash joizdir. Men shaxsan 1983-yil ustozning qo'llariga kelib tushganman. U kishi u paytda oliy ma'hadda ilmiy mudir edilar. 4 yilni ichida bizga 3 ta fandan darsga kirganlar. Tafsir fanidan, ulumul Qur'on fanidan va xatoba fanidan. Muhammad Ali As-Sobuniyning tafsirlari, ustoz bu tafsirni olib kelganlaricha bu yerda bo'lmagan. Shu fanlarni darslik sifatida kirishligiga sabab bo'lgan inson shu inson. Ko'p millatli sinf edi. Sinfimizda chechen bor edi, Dog'iston bor edi, Ozarbayjon bor edi, tatar millati yigitlari bor edi. Ustoz darsni o'tganlardan keyin kim tushunmadi desa, ular bemalol tushunmadim derdi. Xohlagan tilida ruscha desa ruscha, arabcha desa arabcha, o'zbek tilida nimani aytib o'tgan bo'lsalar xuddi o'sha narsani yana so'zma-so'z takrorlab berardilar. Bu talabani haqqida xiyonat bo'lmas. Shunda dars shunday o'rnashardiki, shunday ta'sir qilardiki, biz yozishga harakat qilardik. Qo'limizdan kelgancha yozib, keyin Salohiddin domla, hozirgi Hazrat Ali masjidining imom xatiblari, marhum mag'fur birodarimiz Nurulloh qori aka, ko'proq shu uchalamiz dars qilardik. Uchalamiz dars qilib, ustozning aytgan so'zlarini kitobdan shuni hammasini muvobasta qilib, bir-biriga bog'lab, haligi katta daftarlar bo'lardi, 48 varaqlik, shu daftarlarning qanchasi to'lib ketardi.
Onu hazır hemen üyde saklayman. Şeyh nam preparal uruk. Şeyh hazretleri bizge tafsir ilmiden ders bergenler. Talabalardan dersini sorardılar. Odatlari shundaydi. Avval Qur'ondan yoddan o'qib berish kerak edi. Keyin boshqa savollarga o'tardilar. Bir kuni bir talabadan so'ragandilar, bilmadi. Ikkinchi, uchinchi talabalar ham javob bera olishmaganida jahllari chiqdi. Jahllari chiqqani yurish-turishlaridan bilinmasdi, baqirib chaqirmasdilar. Lekin bu qanaqasi? Odamlar bu yerga o'qishga kira olmay joni halak. Chunki bor yo'g'i 10 kishigina qabul qilinadi. Sizlar esa shu yerda o'tirib eng muhim narsani ham yodlamabsizlar dedilar. Даже самое главное не научили. Bu gap bizga shunaqangi og'ir botdiki, shundan keyin 3 kungacha bir-birimiz bilan gaplashmay yurganmiz. Darsga kelib, kirgan paytlarida hammamiz u kishidan oldin, birinchi kursdan 4-chi kursgacha bir kishi bir qadam orqada qolsa, o'sha inson keyin darsda oxirigacha tikka qolar edi. U kishi izn bermasdilar o'tirishga. Bu tartib, bu intizom, bu ustozga, darsga, Allohning shariatiga, diniga bo'lgan hurmat. Hazrat kirardilar, odatdagidek o'sha ravoyul bayon kitob qo'llarida oldilariga qo'yib, darsni o'sha kim o'sha kuni javob beradigan bo'lsa, o'sha o'tgan oyayi karimani yoddan o'qib berishlikni talab qilardilar. Были разные моменты. O'qish paytida har xil vaziyatlar bo'lardi. Masalan, tanaffusda voleybol o'ynardik. Bo'ylarimiz deyarli teng edi, balki u kishi biroz balandroq bo'lishlari ham mumkin. U kishining yonlariga turib olsam, yo'q, sen narigi tomonga o't der edilar. U kishi zarba berganlarda men to'sib qolsam, bu narsa uzotga yoqmas edi. Lekin to'pni mendan o'tkazib yuborsalar, xursand bo'lib ketardilar. Mening halol o'ynashimni istardilar. Ataylab yutkazmoqchi bo'lsam, darhol sezib qolardilar. Bu narsa u kishiga yoqmas edi. Ana shunday to'g'ri, halol inson edilar. G'ayrat shijoati, ilmiy salohiyati bilan ajralib turgan Muhammad Sodiq Toshkent Islom oliy ma'hadining ilmiy mudiri bo'ldi. 2 yildan so'ng esa ma'had rektori lavozimiga tayinlandi. Muhammad Sodiq mudarrislik paytlaridan musulmonlar ijtimoiy hayotida unut bo'lib ketgan sunnatlarni tiklashga urinardi. Shayx hazratlari mahatta ishlaganlarida ko'p narsalarni hayotga joriy qilganlar. Jumladan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aqiqani o'tkazish odobini o'rgatgan bo'lsalar, shayx hazratlari mana shuni o'rgatdilar. Bu narsani sobiq ittifoq davrida harakat qilib yo'q qilingan edi. Nomi sunnati bo'lib qolgandi-yu, lekin aslini olganda butun bid'at, harom harish narsalar aralashib ketgandi. Endi ma'hadni o'qiyotgan talabalarning orasida bu kishi shu narsani joriy qildilar. Aksariyat talabi ilmlar oilalik edi, farzandlik. Oilalarda farzand tug'ilganlari hammasi o'sha yurtlariga, uylariga borganda, mahallalarida o'sha aqiqa marosimini o'tkazgan. O'tgan asrning 1985-yilidan boshlab Sobiq ittifoq bo'ylab qayta qurish siyosati boshlandi. Oshkoralik, fikr erkinligi avj oldi. Bu ijobiy o'zgarishlar diniy sohada ham o'z aksini ko'rsata boshladi. Ittifoqda yashovchi xalqlar ibodatxonalarini ochishga muvaffaq bo'lishdi. Ammo musulmonlar hamon turli cheklovlar, ta'ziq va ta'qiblar ostida edi. 1988-yilning kuzida musulmonlar ham boshqa din vakillari kabi o'zlarining diniy va milliy qadriyatlari tiklanishini talab qila boshlashdi. Joylarda norozilik namoyishlari ham bo'lib o'tdi.
Dini idora mas'ullari vaziyatni yaxshilash, musulmonlarning birdamligiga putur yetkazmaslik uchun o'zaro maslahatlashib, ko'pdan beri sobiq muftining xizmatida bo'lib yurgan, hech kim bilan ziddiyatga bormagan, ayni vaqtda ma'hadda rektor bo'lib ishlayotgan, musulmonlar o'rtasida o'ziga yarasha obro'-e'tiborga ega bo'lgan Muhammad Sodiqni vaqtincha muftiy etib tayinlashdi. Muhammad Sodiq 4-chi qurultoygacha idora rahbari vazifasini bajarib turdi. Nihoyat 1989-yil 14-15 mart kunlari O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlar idorasi raisi muftiy lavozimiga saylov kuni deb belgilandi. Bu 89-yil. Iltimos lahjasida aytishdiki, Marks Moskvada shunaqa qaror bo'lganki, Tojikiston delegatlari hammasi vakillari shu Moskvaning kandidatiga ovoz bersin. Klub metimu ozodliku perestroykau ozod intixobot nima bo'ladi? Klub endi ba'zi bir siyosiy masalalarda har holda quloq solish kerak, Domlajon. Xulosa qattiq va'da bermadim u. Hay ko'ramiz, ko'ramiz deb chiqdim. Xo'p, endi biz ham prezidentda o'tirganmiz, prezident a'zolari. Hay joyimdan turib minbarga keldim, joydan gapirmasdan, mikrofon bor joydan. Bu 600 odam eki berdi vakil va qancha odam eki ko'chada turibdi. Ular bir narsa uchun kelgan. Kim mufti bo'ladi? Avval birinchi masala muftining saylovi bo'lsin. Na hisobotu, na ustafu, na boshqa. İkinciden, nega muftini 600 vakil o'zi saylamasdan 45 odamga vakolat berishi kerak ekan saylovini. Agar hammalaringiz rozi bo'lsalaringiz, o'zimiz saylaymiz desak, hamma Alloh akbar deb qarsa ko'rishdi. Agar hammalaringiz rozi bo'lsalaringiz, mana shu Muhammad Sodiq aka, Muhammad Yusuf o'zini diniy idora, O'rta Osiyo musulmonlar diniy boshqarmasining raisligiga saylaylik. Bizni diyorimizdagi eng qadimiy va eng katta masjid hisoblangan Masjidul Kalom ham siz bilan bizni ixtiyorimizga o'tdi. Yana Buxoroi sharifda Hazrati Bahovuddin Naqshbandiyni masjidlari, xonaqolari va ziyoratgohlari ham siz bilan biz musulmonlarni ixtiyoriga topshirildi. Zulmning umri uzoq bo'lmaydi deganlaridek, haq yana qaror topdi. Yillar davomida eshiklari tambalangan ko'plab masjid eshiklari muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning tashabbusi bilan yana ochildi. Alloh subhanahu va taoloning kalami sahobai ikromlar jam qilgan mushaf sharif Zayd ibn Sobit, Usmon ibn Affon va shunga o'xshash kishilarning qo'lidan chiqqan mushaf sharif o'zining haqiqiy egalari musulmonlarning qo'liga yana qaytib keldi. Islom olamining tabarruk yodgorligi Usmon mushafi o'sha paytda Toshkentdagi tarix muzeyida oddiy bir eksponat sifatida turardi. Muftiylikka yangi saylangan Muhammad Sodiq o'z faoliyatini ana shu mushafni diniy idora tasarrufiga olish bilan boshladi. Mushafi Sharifning musulmonlar idorasi tasarrufiga o'tishi ramziy ma'no kasb etgan tarixiy voqea edi. Bu uzoq davom etgan mustamlaka istibdodi barham topib, chinakam ma'naviy ozodlikning, istiqlol boshlanganining ilk nishonasi edi.
Shayx Muhammad Sodiq muftiy etib saylangach, butun kuch g'ayratini diniy idora faoliyatini yangi pog'onaga ko'tarish, musulmonlar manfaatini himoya qilish, diniy tashkilotlarning moddiy texnik bazasini yaxshilash masalasiga yo'naltirdi. Muftiy Muhammad Sodiq diniy idorada eskicha ishlash uslublaridan mutlaqo voz kechib, shiddat bilan o'zgarib borayotgan yangi davr talablariga mos tarzda ishlash tizimini joriy qila boshladi. Bunga ko'nika olmagan ko'plab eski xodimlar ishdan bo'shab ketishdi. Ularning o'rniga yangicha fikrlaydigan, ilmli va g'ayratli yosh kadrlar ishga olinadi. Masjid ishlari bizdan ancha xizmat talab qilar edi. Masjidni ochish bilan avvora bo'ldik, ammo vaqtni ham boshladik. O'sha vazifa bo'ynimga tushganda Toshkentda Ismoil Jo'rabekov degan odam O'zbekistondagi yerni rahbarligini qilayotgan odam edi. Zayniddinga Faxriddin degan limonchi kishi bor edi. Jo'rabekov ijozat bersa qo'l qo'yib beraman diniy idorani. Nima balansiga o'tkazib beraman shu 80 gektar yer 4 kilometr katta bo'lsudi bo'yini dedi. Xo'p deb qo'l qo'yib berdi. Undan boshlandi. Hozir ham bor. Samarqand hokimiga yozganimda 345 ming 75 ming gektar yerdi. Ular sug'orilmaydi degan lalmi joydan beramiz. Berdi. Unda mashhur muftiyimiz Usmonxon Samarqanddagi bosh xatibimiz edi. U uni foydalanib, o'sha yerda topgan daromadidan madrasa qurdi. Shunga o'xshagan boshqa yerlardan ham vaqflar oldik. Diniy o'zlikka qaytish quruq vaz nasihatlar, marosimlar yoki majlislarni tark etib, so'zdan amalga o'tishni taqozo qilar edi. Yangi muftiy musulmon vatandoshlarimizning Islom va uning ma'rifatiga bo'lgan ehtiyoji kundan kunga ortib borayotganini chuqur his qilar edi. Yillar davomida ko'plab eski masjid va madrasalar turli ijtimoiy inshootlar sifatida ishlatilgan. Hatto ba'zilari omborxonalarga aylantirilgani bois O'zbekiston bo'ylab atiga 80 ta masjiddagina namoz o'qilar edi. Muftiy Muhammad Sodiqning sa'y harakatlari bilan yuzlab yangi masjidlar ochilib, ularga eng munosib kishilar imom xatiblikka tayinlandi. Masjidlarning ma'naviy va moliyaviy holati yaxshilana boshladi. Har bir tashkilot o'zini moliyaviy holatini yaxshilab turishligi uchun yordamchi xo'jalik qilishlikka ruxsat berilgan edi. Endi bizni tilimizda vaqf deyiladi. Mana shu viloyatlardagi yerlardan o'shandaqa bug'doylar ekib, o'shandan ko'radigan daromadni o'sha masjidlarga, talabalarga, shularga ishlatamiz. Qachongacha bizlarni chet eldan so'rab yuramiz, o'zimiz yo'lga qo'yishimiz kerak deb vaqf boshlangan edi, ancha ishlar ham qilingan edi. Musulmonlarning talab istaklarini ro'yobga chiqarishga bel bog'lagan muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf alohida tashabbus ko'rsatib, Ramazon va Qurbon hayiti bayramlarining rasmiy tarzda nishonlanishiga erishadi. Albatta, Ramazonni muborak oy deyishadi. Qadimdan musulmonlar shu oyda butun hayotlari davomida, o'tgan paytlar davomida bo'lib o'tgan gina qudratlarni, bir-biridan bo'lgan xafasiliklarni, qahr g'azabni hammasini kechib yuboradigan bir oy. Shu bilan birga roza tutish bilan birga o'zini ovqatdan tiyish bilan birga yomon xulqlardan, yomon gap so'zlardan, g'iybat bo'htonlardan o'zini tiyadigan bir oy. Men o'ylaymanki, mana shu Ramazon xalqimizda shunday bir ko'tarinkilik davrini boshlanadigan payti bo'lsa, shunday yomon narsalardan hammamiz o'zimizni poklab, g'ayrat bilan, faqat g'ayrat bilan xalqimiz uchun har bir kishi o'z vazifasini yuksak darajada, a'lo darajada bajarishga kirishsa, o'ylaymanki, xursandchilik paytlari, farovonlik paytlari uzoq kuttirmaydi o'zini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Va salatu va salamu ala khayri xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Eidul Fitr Ramazon bayrami bilan chin qalbdan muborakbod etamiz.
Allah Subhanahu ve Teala bundek eidlerini, hayitlerini, bayramlarını siz bilen biz Müslümanlar başımızga tekrar tekrar kuvançlı halde keltirgen bulsun. Dini savodsizlikni tugatish uchun birinchi navbatda kitoblar zarur edi. Biroq ularni nashr etishning imkoni yo'q. Dini bilim olayotgan talabalar uchun darsliklarni xorijdan olib kelish esa har jihatdan mushkul edi. O'sha paytda Livanda fuqarolar urushi bo'lib turgan paytda Hazratni murojaatlarimdan bizni Sovet ittifoqidan mustaqil bo'lgan yoki o'sha Sovet ittifoqidagi Müslüman davlatlarga, hozirgi kunda talabalarga, mudarrislarga arabiy kitob yetishmaydi, asl bo'lgan kitoblarga ehtiyoji bor deganda, o'sha paytda urush bo'lib turgan joyda Alloh ajrini bersin, o'sha Livandagi birodarlar birgina Hazratni murojaatlari asosida o'q otilib turgan, bombalar portlab turgan holatda emaklab yurib, kitob do'konlaridan kitobni yig'ishtirib uni o'sha paytda Sovet ittifoqiga jo'natishga xizmat qilishgan. Shermetova xalqaro aeroportini xosh xazinasiga, ya'ni skalatiga borib qarasak, haqiqatan ham ancha miqdorda Livandan kitoblar kelganini ko'rdik. Qarasak, havo boshqacha bo'lib, yomg'ir yog'adigan holatga aylanyapti. Ikkita o'zbekistonlik soldat yigitlar ko'rinib qoldi. Men sizlarga bilet bersam, bizni birga omonat yuklarimiz bor, olib keta olasizlarmi desam, bu diniy kitoblar ekanda bittasi shinelini yechib, nimani ustiga yoqdi. 3 kun davomida ikkita soldat o'zlarini ixtiyoriy ravishda yordamlari bilan Toshkentga olib kelindi. Va hozirgacha ham alhamdulillah shu kitoblar xamir turish bo'lib, kutubxonalarimizda talabalarimizga darslik bo'lib ishlatilyapti, ustozlar undan istifoda qilishyapti. Muftiy hazratlarining bevosita rahbarligi ostida diniy idora qoshidagi Sovet Sharqi musulmonlari nashriyoti nomi Mavaraun-Nahr nashriyoti nomiga o'zgartirilib, musulmonlar idorasi tizimida ham nashr ishlari faol yo'lga qo'yildi. Talabalar uchun ustozi avval, muallimi soniy, Islom asoslari kabi darsliklar, sarf va nahf bo'yicha ilk qo'llanmalar chop etila boshlandi. ...1989-yili Ittifoq Oliy Kengashiga saylovlar boshlanadi. Zulm iskanjasidan qutulish fursati kelganini sezgan muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf yurtimiz musulmonlari uchun, sobiq ittifoq hududida yashovchi dindoshlarimiz uchun, barcha millat va elatlar uchun ham manfaatli bo'lishini umid qilib, butun ittifoq Oliy Kengashi deputatligiga o'z nomzodini qo'ydi. Boshqa respublikalarda ham ba'zi o'shanaqa diniy namoyandalar o'zlarining nomzodini qo'yishni boshladi. Undanki bizning idorada ham maslahat bo'ldiki, mana shu diniy masalalarni hukumat tarzida ijobiy hal qilishlik uchun albatta o'zimizni nomzodimiz bo'lsa, bizni dardimizni aytadigan odam bo'lish kerak degan taqsirni o'zlarini shunday qilsak nima bo'ladi degan taklif qildilar. Keyin ulamolar kengashida bu narsa ma'qullandi. Chunki ulamolar ham bilardiki, o'sha deputatlarning orasida o'zimizni namoyanda bo'lsa, haqiqiy musulmonlarning dardini faqat o'sha namoyandagina aytish mumkin. Boshqa deputatlar saylanish paytida ovoz olishligida hamma narsani va'da qiladi-yu, lekin borganiga u narsa esidan chiqib ketadi saylov olganiga. Din vakillarining deputatlikka nomzodini qo'yishi Sovet davlati tarixida ilk bor kuzatilayotgan holat edi. Tabiiyki, bu nomzodning saylov oldi dasturi ham boshqa dasturlardan biroz farq qilar edi. Ushbu dasturda Alloh taoloning kalomi bo'lmish Qur'oni Karimning tafsirini yozib, xalqqa taqdim qilish ham bor edi. Saylov oldi uchrashuvlarida mazkur saylovga o'z nomzodini qo'ygan boshqa vakillar, jumladan Bekjon Toshmatov, Toshkent o'yinchoq fabrikasi vakilasi va hatto Nasroniy dini yepiskopi ham o'z nomzodlaridan voz kechib, safdoshlarini saylovda muftiyni qo'llab-quvvatlashga
chaqirdilar. Saylov natijalariga ko'ra Muftiy Muhammad Sodiq deputat bo'lib saylandi. O'rta Osiyo musulmonlari peshvosi bo'lmuş muftiyning zimmasidagi mas'uliyat tabiiyki yanada ortdi. Saylov jarayonlari xalqning Muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga bo'lgan ishonch va hurmati nechog'lik balandligini namoyon etdi. Когда он Shayx hazratlari SSR Oliy Soveti deputati bo'lgan paytlarida faqat Markaziy va O'rta Osiyo musulmonlarining emas, balki barcha musulmonlarning, jumladan rossiyalik musulmonlarning ham huquq va erkinliklarini himoya qilar edilar. Всех мусульман и российских мусульман в том числе. Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning deputatlik dasturiga ko'ra xalqning talabiga binoan mavjud masjid madrasalarini ta'mirlash, yangilarini barpo qilish, mu'min musulmonlarning ibodat qilishi va ilm olishi uchun barcha kerakli shart-sharoitlarni yaratish ishlari boshlab yuborildi. Kuni bitayotganini sezgan Mustabid Tuzum jon holatda talvasiga tushib, ittifoq xalqlari o'rtasida urush chiqarish hamda shu yo'l bilan vaziyatni qo'lga olish uchun mash'um rejalar tuzardi. 1989-yilning iyun oyida Farg'onada ana shunday fitna uyushtirildi. Millatlararo nizo chiqarishda ustasi farang bo'lib ketgan Mustabidlar qamoqdan maxsus chiqarilgan sobiq mahbuslar vositasida xalq orasida birodar kuchlik urushini boshlashdi. Minglab begunoh kishilar, norasidalar mash'um urushning qurboni bo'ladi. Siz bir narsani tushuning, bu oddiy ko'cha bezorlik emas. Agar yuqoridan hasboshlab turilmasa, har bir odam qilayotgan ishining oqibatini o'ylaydi-ku. Bu xalqning irodasi emas, bu yuqoridan bosimning oqibati. Üçüncü sebebi şu ki, bu arada vasfasa kozgap, Özbek doppularını kiyip Türklerge karşı kuraşıp, Türkçe özüçe goya Türkçe kiyinip, Türkçe kıyafada Özbeklerge karap taş atıp, Özbeklerge karap hücum kılgenlikleri, bu yerde Arman halka ham, Rus halka ham katlaşkenlikini ve bu provokatçe yukarıdan turup, Moskva'dan turup uyuşturgenlikini biz güzel yakışıp bilemiz ortalar. Oşanı üçün... Bu voqealar sodir bo'layotganda Moskvada butun ittifoq millatlar kengashi siyezdi bo'layotgan edi. O'sha paytdagi hukumat rahbari Mikhail Gorbachev minbardan turib, bu fojialarga musulmonlarning o'zi aybdor deb iddao qiladi. Siyezda ishtirok etayotgan Muftiy Muhammad Sodiq vatanidagi bu ayanchli voqea xabarini eshitgach, ukasi Muhammad Aminga qo'ng'iroq qiladi. Shayx hazratlari menga qo'ng'iroq qila anig'ini bil, nima gap deganda, biz harakat qilib qo'limizdan kelgancha o'sha voqeani tafsilotlarini shayx hazratga yetkizganmiz. Shunda shayx hazratlari bu islom deyotgani siz bilan biz tushunilgan islom din emas, ana shu talofatga uchrab halok bo'lgan bolani ismi islomligini Gorbachevga va deputatlarga tushuntirgan. Bismillahirrahmanirrahim. Дорогие товарищи, народные депутаты. Я народный депутат Мухаммад Садык, муфти, председатель духовного управления мусульман Средней Азии и Казахстана. Я от имени многомиллионных мусульман, которые проживают в нашей стране. Кейинчалик Горбачев өзінің ноорын айыплауы үшін муфти хазратлардан үзір сұрайды.
Şundan keyin Rishko boshchiligidagi maxsus samolyot bilan xalq deputatlari Moskvadan to'g'ri Farg'onaga uchib kelishgan. Shunday harakatlarda Shayx hazratlari juda faol qatnashib, davlatda do'st dushman hammalariga bu voqea oqibati xunuk bo'lishligini tushuntira olganlar. O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlar idorasi muftisi, SSSR Oliy kengashi deputati Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Sovet davlatining islom olami bilan o'rnatayotgan munosabatlarida muhim o'rin egalladi. 1989 yili Ufa shahrida Sibir musulmonlari diniy idorasining 200 yilligi, Volga bo'yi va Ural xalqlari islomni qabul qilganining 1100 yilligi tantanasi nishonlandi. Anjumanga tashrif buyurgan Saudiya Arabistonidagi Butun olam Islom uyushmasi bosh kotibi Shayx Muhammad Nosir Abudini kutib olish va safar davomida unga hamrohlik qilish Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga topshiriladi. Ushbu ulamoning tashrifi Saudiya qirolligi va O'rta Osiyo musulmonlari idorasi o'rtasidagi do'stona munosabatlarning o'rnatilishiga hamda vaqf borasidagi hamkorlikning boshlanishiga xizmat qildi. Muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf ittifoq musulmonlari haq-huquqlarini himoyalash borasidagi xizmatlari dunyo musulmon hamjamiyati tomonidan yuksak e'tirof etildi. Liviya jamohiriyasi rahbari Muammar Qazzofi Muftiy Muhammad Sodiqni yurtiga taklif qilib, Buyuk Fotih ordeni bilan taqdirladi. 89-yil yıl mana bu ijobiy o'zgarishlar sababli muftiylikka kelganlaridan keyin Qazzofi bizning o'qib ketgan odam diniy sohada rahbar bo'libdi deb nihoyatda xursand bo'lgan, chunki 5 ta respublikani diniy rahbari hisoblanardi bu kishi. Milliy o'zlikka qaytish, diniy erkinlikka erishish jarayonida ma'rifiy vositalarning, ayniqsa davriy matbuotning ta'siri katta edi. Shu bois 1990 yildan boshlab muftiy hazratlari rahbarligi ostida diniy idoraning rasmiy nashri Islom nuri gazetasi chop etila boshlandi. Bu gazeta musulmonlarning diniy ma'rifiy dunyoqarashini shakllantirish, ma'naviy ehtiyojlarini qondirishda katta xizmatni o'tadi va hozir ham o'tab kelmoqda. Muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning sa'y-harakatlari bilan Sovet davrida davlat ixtiyoriga olib qo'yilgan ko'plab islomiy me'moriy obidalar, masjid madrasalar yana musulmonlar idorasi tasarrufiga o'tkazildi. Toshkentdagi Ko'kaldosh hamda Abul Qosim madrasalari shular jumlasidandir. Qadimdan shaharning eng serfayz ilm maskanlari bo'lgan bu madrasalarda minglab talibi ilmlar tahsil olishgan. 1990 yili bu ikki madrasa musulmonlar idorasiga qaytarildi. Mana shu kunga qadar Ko'kaldosh madrasasida talabalar ilm olishmoqda. Yil Ramazon oyining 10-chi kunida Tilla Shayx masjidida diniy idora tomonidan qorlar musobaqasi uyushtirildi. Allohga ming alal shukrlar bo'lsin-ku, hozirgi bu saatlarda bizning diyorimiz musulmonlari tarixida birinchi marta Kalomulloh hifzi bo'yicha va tajvidi bo'yicha musobaqani boshlanishi. Bu avvalda hech qachon bo'lganligi to'g'risida tarixda bizga shohidlik guvohi yo'q. Alhamdulillah, mana bundan Allohning marhamati bilan kengchilik zamonida shu narsaga erishildi. Tarixda ilk marotaba o'tkazilayotgan Qur'on bayramida madrasa va ma'had talabalaridan tashqari O'rta Osiyo o'lkalaridan qalbi Qur'on muhabbatida yongan ko'ngillilar ham ishtirok etdi. Musobaqa so'ngida g'olib bo'lgan qorilarga diniy idora va Liviya jamohiriyasidan kelgan mehmonlar maxsus qimmatbaho sovg'alar ulashdilar.
Muftiy va deputat Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Oliy Kengash deputati bo'lishiga qaramay, ittifoq miqyosidagi faoliyatidan ajralmagan holda O'zbekiston Oliy Kengashi qurultoylarida ham ishtirok etib, xalqni qiynayotgan muammolar, jamiyat hayotiga to'sqinlik qilayotgan holatlar haqida mulohazalar bildirib, hukumat rahbarlariga o'z takliflarini ayta boshladi. Xalq, oddiy xalq o'z hayoti davomida, turmush sharoitida, maishatida, barcha narsasida shu hukumat vakillaridan adolat, ulardan xayrixohlik, mehr, shafqat kutishiga haqli. Uyingizdagi jo'mrakdan zilol suv oqayotganda ko'chada toza suv axtarib yurgan kelinlarni eslang. Shunday bir holatda xalqning ichida bir dona och odam bo'lsa, o'ta to'yib ketishga hech kimimizni haqqimiz yo'q. Xalqimizning ichida bir kishi yupun kiyinayotgan bo'lsa, o'ta yasanib yurishga hech kimingizni haqqingiz yo'q. Mana bu narsani qattiq o'ylashimiz kerak. Qarorlar qabul qilinyapti. Juda yaxshi qarorlar qabul qilinyapti. Oxirgi paytda xalqning xursandchiligiga sabab bo'ladigan qarorlar qabul qilinyapti. Lekin bular tatbiq etilmasa, bular hayotga kiritilmasa, qog'ozda qolsa, unday qarorni keragi yo'q. Juda ko'p yaxshi qarorlar chiqdi. Lekin ularni amalga oshirishi nima bo'ldi? Birgina tomorqa to'g'risidagi qarorni olib ko'raylik. Bilaman, buni amalga oshirish uchun juda qiyinchilik bo'ldi. Shunday fursatda ham odamlardan pora olib tomorqa berayotgan odamlar to'g'risida gaplar bor. Lekin ayib xalqimizda ham bor. Og'zaki gapirishadi-yu, lekin birorta poraxo'rni ushlashda mas'ul xodimlarga, tashkilotlarga yordam berishmaydi. Men xalqimizga murojaat qilib aytamanki, poraxo'rlar, yuruvchilar, muttahamlarni ushlashda, jamiyatimizni ulardan tozalashda xalqni o'zi qatnashish kerak. Baqir chaqir bilan, to'polon bilan, urdi surdi bilan emas, tartibga qo'yilgan yo'llar bilan, mas'ul xodimlarga uchrashish bilan, ularga yordam berish bilan mana shu narsaga yordam berib, yo'lga qo'ymoqli kerak bo'ladi. Bo'lmasa, avvalgidek davom etaverishi turgan gap. Shuningdek, boshqa qarorlar ham chiqdi. Bularda ham mana shu holat. Shuning uchun mana shu rahbarlardan chiqayotgan, mana bu deputatlardan chiqayotgan qarorlarni amalga oshiruvchi shaxslar o'zlarining bo'yinlaridagi turgan ulkan mas'uliyatni chuqur his etmoqliklari kerak. Agar rahbarlar xalqqa mehribon bo'lsa, xalqni g'ami bilan yashasa, xalqni og'irini yengil qilishni o'zini yuksak maqsadi deb bilib olsa, xalqimiz albatta unday kishilarni qadrlaydi. Mana shu narsani har bir kishi chuqur o'ylab, o'rganmog'i va hayotiga tatbiq qilmog'i lozim. O'tgan hokimlardan bittasi aytganki, agar men hokim bo'lib turgan diyorni bir burchida bir tuya qoqilib oyog'i sinsa, o'zimni javobgar deb hisoblayman. Chunki yo'lni to'g'irlab qo'ymaganman. Mana shu holat har bir kishining qalbida chuqur o'rnashib qolishi kerak. Xalqimiz boradigan yo'llarimidi, ichadigan suvlarimidi va boshqa holatlarini to'g'rilash, tekislash, joyiga keltirish mas'ul xodimlarni, har bir ishlayotgan kishini muqaddas burchi bo'ladi. Mana bu narsaga katta e'tibor bermoqligimiz lozim. Afsuslar bilan aytamizki, bizda madaniyat, ruhiy tarafdan, ma'naviy boylikdan e'tiborimiz kam. Bu borada ancha qoloqligimiz bor. Uni ochiqligicha aytishimiz kerak. Mana bu tarafni ko'tarishda, yuksaltirishda, xalqimizning ma'naviy boyligini orttirishda, ruhiy poklanishini orttirishida ziyolilarimiz va boshqa shu sohaga qatnashgan va xususan biz dindorlar xalqimiz oldida ko'pgina xizmatlar qilmoqligimiz lozim bo'ladi. Mana bu narsaga ham katta e'tibor berishni so'raymiz. Men hozirgi berilgan fursatdan foydalanib yana bir necha narsani aytmoqchiman. Hozirgi kundagi ayollarimizning ahvoli hech kimga og'ir keltirmaydigan ahvol. Jamiyatning qadri qimmati ayollarning qadri qimmati bilan o'lchanadi. Agar shunday bo'lsa, bizda na qadr bor, na qimmat bor. Ayollarning tushgan holini, ularning ahvolini ko'rishni o'zi ayanchlik, bilishni o'zi ayanchlik. Keksalardan so'ranglar, avvalgi ayollarimiz, onaxonlarimiz, opalarimiz
uyda su kurup basa, tügen basa, çelegini, köçeni tayyge koyup ketse, birinci ötken adamın mecburiyeti şunu toldurup uyga kırıp yerişeken. Hazır hükümde ne bol yaptı? Ayarlarga, ayarlık latafatiden çıkıp başka nesilge otuş, özünü latafatiga münasip kemiydigen işlerini kılışke mecbur kılıyakmış. Ayarlar dörtte beşte balası bilen kalhozda, aptoda küçük ketman çapıyorken payette bir tadı yaşlarımız köşede taş tepe birbirine muşlaşıp yürüptü. İşsizler muamması vardır yapıyorlarmış. Ne mege işsizler muamması olsa köp bolalı analar dalede yürüdü. Ne mege işsizler muamması olsa ayarlarımız hemması özüge maç kemegen işlerini kılışadı. Bana bunların oylaşımız gereği buladı. Hazır bir günde Özbekistan Cumhuriyeti şahsen Özbekistan'ın özü de Müslüman dindarlarına nispeten ve başka dindarlarına nispeten cüde çok işler kılındı. Bunun için biz teşekkürlerimizi ettik, yine hem eğitimiz. Etrafka nazar salsak biz çelik katta özgürlükler buradan cahı yok. Lakin şu bilen birge sizlerin âli meclislerinizden ben iltimas kılardım ki dindarlarını ve bugün münasebetlerini içi de hazır geçe bitti katta zulüm üstümüzde durdu. Bu ham olsa dini hadimlerden 45% maaşını miktarı da salık alınadı. Bu nihayette katta içtimai zulüm. Şunun için hürmetli prezidentimizden ve sizlerin başlarınızdan iltimas kılardığımız ki ittifak kanunlarını çetilip olsa hem Özbekistan Cumhuriyeti arahıda bir kanun çıkarıp bana şimdi içtimai zulümden bizni dini kadınlarından azat deseleriniz biz sizlerle cüde kettin minnettarçılıkla bildirgen bolar edik. Uzoq davom etgan mustamlaka va istibdod tufayli dinidan, tilidan, madaniyati va tarixidan uzoqlashtirib qo'yilgan xalqlar istiqlol ne'mati uchun Alloh taologa shukronalar aytib, din ahkomlarini, sof islomiy aqidani o'rganib, ularga endigina baholi qudrat amal qila boshlayotgan paytda turli tashviqotlarga aldangan guruhlar aqidamizga, mazhablarimizga qarshi gap-so'zlar tarqatib, avom xalqning fikrini o'zgartirishga urinishadi. Ular Islomda hech qanday mazhab bo'lishi mumkin emas degan fikrni mahkam ushlab olishgan edi. Muftiy Muhammad Sodiq ular bilan muzokara olib borib, fiqhiy mazhablarning zarurligini ilmiy asoslab beradi. Bu mazhablar musulmonlarni asrlar davomida birlashtirib kelgan muhim omil ekanini tushuntiradi. Bunday tafriqa va bid'atlar musulmonlar jamoasi birligiga putur yetkazishini bot-bot takrorlaydi. Eng muhimi bunday fitnalarning oqibati juda yomon bo'lishi. Endigina dinini o'rganayotgan xalq bundan eng ko'p zarar ko'rishini aytadi. Man o'ylaymanki, hammasi foydali gaplar bo'ldi, manfaatli gaplar bo'ldi. Bizni inshaalloh Allohdan asqaydan tilab qilayotgan sa'yimiz oxiriga yetsin ilohim. Xalqimiz mana shu ulamolar vazifasida siymasida birlashsin. Orada fitna qolmasin, bo'xton qolmasin, tuhmat qolmasin, bir-birini ayblash qolmasin va bir-birini haqida nohaq gaplar aytish qolmasin. İnşallah mana shu siz bilan bizni hozir turib o'rnimizdan quchoqlashib ko'rishimiz, bir-birimizni oramizdan o'tgan gaplarni islom siymasini ko'z-ko'z qilib afv qilib olishimiz va bundan keyin ahli inoq bo'lib hech bunaqa narsalarni qo'zishiga yo'l qo'ymasdan harakat qilishga urinishimiz inshaalloh butun xalqimizga tarqasin. Hammamiz Allohning huzurida va'da berib, o'zimiz bir-birimizga va'da berib aytaylikki, qo'limizdan kelgan isloh uchun har bir narsani qilaylik. O'zimiz inoq qilaylik. Biz orqali xalqimiz inoq bo'lsin. Hammamizni harakatimiz faqat bir narsa uchun. Bu ham bo'lsa Allohning diniga xizmat qilish, islomni ravnaqiga xizmat qilish. İhtilaflar, kelishmovchiliklar, tushunmovchiliklarni xalqimizning orasidan ko'tarish va nihoyatda mana shundoq bir yaxshi holatda bo'lib turishga urinish. Hozir nemislar, mana shu Toshkentda nemislar musulmon bo'lib turadilar. Bolasini olib kelib Qur'on o'qitib beryapti.
İlgari tünün bittesi Moskva'dan gelip, pazarda gelip, şapkasını koyduk alıp, dokuma alıp, kilit kilitken düşerdi. 23 yıldan beri 1100. yılda yazılan Kur'an'ını ben Lenin kütüphanesinde saklardım, ama ona koyduğundum, sıra bir de hemen yeni sıra hakikli İslamlı yolbaşı konularını kilitip geldim. Bana şimdi aramızı vakitleri gördüm burada. Bana bu taraflar var. Adamlar tahsilden yaptı bunları. Umut katta. Kalbinde deme bozu var, lakin şu dinden umudu var, İslam'dan umudu var kalplerin bütün dünyanın. Bana bu derse, yok kolay fırsat. Bunu biz fırsattan semerevi koydulamasak, uzunluk birbirimizden ihtilaf bulup, aramızın huzur kütülüyorken neticeli erişki yolu tutup olsaydık, Allah'ın hazır mı diyeyim? Gelecek avlanlarımız ne neydi? Babamızı vahzına buraya fırsat kullanacak, şundan koydulamaktı. Akıllarını tutmaya çatmasından birbirinden boğuşup, uzağa çıktılar fırsat kendilerini yaptığında Allah'a sallasın. Bana bu derse, inşallah, ben yine Allah'ı umut kılamam. Bana hacilerini, namazını, saflarını kılıyapmış, rohanları bol yaptı. O şehirde borgenler, Kabe'ni aldı, durup yine vatandaşımız inşallah. Nasip ederler. Bu hazır bir başlangıçlı olsa, o şehirde yine bir vatandaşım, başından bunu yaşlı, köylümüz, musabba, borun, korkunu kılınlar. Nihayet yaxşı ahl inat təhsilləri avvalgıda bu olaqızmı deyişəm ki, avvalgıda nə yaxşı bu dəşkə inşallah hərəkət qılışqa, qorunuşqa otəmiz. Müzakirələr yakunuda mazhabga qarşı bo'lganlar o'zaro kelishuvga rozilik bildirgandek bo'lishadi, ammo ko'p o'tmay ular yana buzg'unchilikni davom ettirishadi. Ming afsuski, bunday tafriqalarning oqibati nihoyatda ayanchli bo'ldi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning muftiylik davrida amalga oshirilgan xayrli ishlar juda ko'p. Ammo 70 yillik ayriliqdan so'ng qadim Mavaronnahr diyorida Islomning 5-chi arkoni bo'lmoq haj safarining yo'lga qo'yilishi eng savobli amallaridan sadaqai jariyalardan biri bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Muftiy Muhammad Sodiq bu masala birgina diniy idoraning xohish istagiga bog'liq emasligini, balki ittifoq miqyosida Moskvaning ruxsati bilan hal bo'lishini yaxshi bilar edi. Muftiy ana shu jihatlarni inobatga olib, rasmiy murojaatnoma tayyorlashga jazm qildi. Garbaçov'da huzuruna kirişi için tayyarlı geldik körüyetkendiğim birinci avalda gelip dadamızdan şimdilik niyetimiz var. Çünkü bir ahbatik haberseyiz, biz hareket kılsaydık dadamızdan dua alıp iş başlangıyemiz. Şimdi dadamız maslahatta şuna kadar haç safariga ayarlar diyem alakıda bir bölüm kılıp kirgizseyler diyende Şeyh Hazreti makuldu. Abi punktlar kılıp ana şu müracatke kirgizgenligimiz hazır hem de yadımda. Ana şu sebepten ayarlarımız ve balalarım haçge barışge ruhsat bulup kalgen. İttifoq musulmonlarning vakillari bo'lmoq qozilar va din ulamolarini bir joyga to'plab, haj masalasida majlis o'tkazildi. Muftiy Muhammad Sodiq yig'ilganlarga davlat rahbari Garbachovga taqdim etish uchun tayyorlangan murojaatnomani ko'rsatib, unga hozir bo'lgan diniy rahbar va ulamolarning ham imzosi kerakligini aytadi. Yig'ilganlar haj masalasida biror natijaga erishish mumkinligiga ishonishmas edi. Shunday bo'lsa-da Allohga tavakkul qilishdi. Ittifoqdosh respublikalardan kelgan bosh qozilar muftiyni qo'llab-quvvatlab murojaatnomaga imzo chekishdi. Muftiy Muhammad Sodiq haj masalasida Garbachov bilan muzokara o'tkazish uchun Moskvaga keladi. U bir kechada ittifoq rahbariga taqdim qilinadigan murojaatnomaga qo'shimcha sifatida 17 sahifadan iborat ilova yozadi. Endi faqat uning ijobiy hal bo'lishi qolgan edi. Muftiy Muhammad Sodiq o'sha paytlarda SSSR Oliy Kengashi raisi muavini Anatoliy Lukyanov bilan yaxshi tanish edi. Garbachovning qabuliga kirib, masalaning ijobiy hal qilinishida aynan u bevosita sababchi bo'ldi. Chunki murojaatnoma xususida avval Lukyanovga murojaat qilingan edi.
U masalaning jiddiyligini anglagach, muftiyning bevosita Gorbachev bilan muloqot qilishiga yordam beradi. Mixail Gorbachev murojaatnoma bilan tanishganini aytib, uni muhokama qilish uchun muftiyni o'z xonasiga taklif qiladi. Vazminlik, aqlu tadbir bilan muzokara olib borgan muftiy Muhammad Sodiq ittifoq hududida yashovchi musulmonlarning haj safariga borishi uchun rasmiy ruxsat olishga muyassar bo'ladi. Shayx hazratlari 500 ta o'ringa ruxsat olgandilar. Moskvaga meni jo'natdilarda Talat Tojidov bilan birga borib o'tiramiz, o'sha rahbarlar o'tirishibdi. Turli xil bahonalarni qilishdi. Xullas ikkita tuberizi elektr samolyot beramiz. Mana 300 ta odam boradi va hokazo degan. Ha bu biz 500 ta odamga ruxsat olganmiz. Mana bu xatlari shuncha joylarga uchgan nima endi bizni hojilarimiz ucha olmaydimi? Ruxsat berildi, shundan haliga 530 ta odamga joy bo'ladigan bo'ldi. Shundan hojilarni jo'natganmiz. Lekin hazrat o'zlari va umr yo'ldoshlari hoji onamizga ikkallariga pul to'laganda men o'zim olib kirib o'sha pulni to'laganman. Tekinga borgan emas. Sobiq ittifoq hududida yashovchi barcha musulmonlar bu tarixiy voqeani katta quvonch va shukrona bilan qabul qilishadi. Musulmonlarning bir necha avlodi uchun armon bo'lib kelayotgan haj safari ko'p yillik taqiqlardan so'ng yana amalga oshayotgan edi. Millionlab musulmonlarning islom dinining beshigi bo'lgan Qur'oni Karim nozil bo'lgan diyorning tabarruk tuprog'ini ko'zga surtishiga, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ravza-i muboraklarini ziyorat etishga, Ka'bani tavof qilish baxtining ushalishiga sababchi bo'lish Muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga nasib etdi. Sobiq ittifoq hududida yashovchi musulmonlar uzoq kutilgan haj safariga ketish uchun Toshkentga kelib, ro'yxatdan o'ta boshlashadi. 1990 yili tarixda ilk bor ittifoqdan ko'p sonli hojilar jamoasi Saudiya Arabistoniga yetib kelishadi. O'sha paytda sobiq ittifoq bilan Saudiya Arabistoni o'rtasida haj safari bo'yicha hech qanday rasmiy kelishuvlar bo'lmagan edi. Shu sababli Muftiy Muhammad Sodiqning oldida safarning ilk kunidayoq hojilarni vaqtincha turar joy bilan ta'minlash masalasi paydo bo'ldi. Ana shunday og'ir vaziyatda Muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning sa'y-harakatlari, shuningdek, muftiyni yaqindan tanigan saudiyalik ulamolar va u yerda istiqomat qiluvchi vatandoshlarning yordamlari bilan mamlakat qiroli mavjud vaziyat haqida xabardor qilinadi. Qirol Fahd bin Abdulaziz bu voqeani mamnuniyat bilan qarshi oladi. Yurtimizdan borgan ziyoratchilarni podshohning mehmonlari deb e'lon qilib, ularni xarajatlardan ozod qiladi. Xursandchilik bu katta xursandchilik. Hamshaharlarni ko'rib, nimalarni ko'rib, ko'p yani dilimiz, qalbimiz ochilgan. Ba'zi hojilarning quvonchi ikki hissa ortiq edi. Chunki ular bir paytlar vatanni tark etib, Makka-i Mukarramada Madinai Munavvarada yashab qolgan qavm qarindoshlari, og'a-inilari bilan didor ko'rishish baxtiga ega bo'ldilar. Allohga beadad shukrlar bo'lsinki, butun dunyodagi millionlab musulmonlar qatori bu yilda bizning xalqimiz vakillarini ham haj ibodatiga nasib etdi. Ular o'zlarini turli qavmga, turli millatga mansub bo'lgan din qardoshlari bilan birga Ka'ba-i Muazzamani tavob qilmoqdalar. Ba'zilari Safo va Marva o'rtasida sa'y qilmoqdalar. Ularni labbayka aytgan, Allohga iltijo qilib, duo bilan ovozlari butun dunyo musulmonlari ovoziga, labbaykasiga qo'shilib qolmoqda. Bu hammamiz uchun va bizning xalqimiz uchun nihoyatda ulkan bir baxt, saodat hisoblanadi. Biz bu muqaddas safarni boshlar ekanmiz. Alloh subhanahu va taologa shunday bir ulug' ne'matlari uchun behad shukrlar qilamiz. Shu bilan birga
bizni mehman kılıp kütüp algan, başka hacılarga vermegen imtiyazlarını vergen, Kadımın Harameyni Şerifeyn, Malik Fahd ibn Abdülaziz, o kişinin Raşidi hükümete ve bu yerdeki barca masburlarga öz halkımız namıdan teşekkür edemez. Hazırgı suratını alış, marasımı hem hiç kimge ruhsat bulmayan derse, lakin bu yerin rahvalları istisna tarifesi de bizge ruhsat verdiler. Bana elhamdülillah, hemimiz gelip, şu yerde toplanıp, Arafat'ta bütün dünya Müslümanlarının Katar'ı biz hem cay alıp oturupmız. 70 yıllardan köp bizim urnumuz yok bugün idi. Allah Subhanahu ve Teala bana yine müyesser kıldı. Hem yoldan gelip, lebbeykeni aitip, bayrağlarımızı köterip, avazımızı çıkarıp, bütün dünya Müslümanları Katar'a koşulup durupmız. Bu bizim katta bahtımız. Şu Müslümanlar Katar'ı Allah Subhanahu ve Teala bizni hem haccımızni kabul kılgan bolsun. Bundan keyin şu yerge kelemen, bu ibadetini ada kılaman deyip, yürekleri kan bulup durgan biraderlerimiz, opasingillerimiz var. Ularını hem yemeği mevsumlarda kelip, bana şundan ibadetlerini ada kılışıgan Allah Subhanahu ve Teala nasibi ruzi kılgan bolsun. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Borib kelingandan keyin o'sha xarajatlardan ortib qolgan pulni yana o'sha borib kelgan hojilarga ortiqchasini yana qaytarib berilgan. Butun ittifoq bo'ylab minglab ota-onalar Afg'onistondagi urushda asirlikda qolib ketgan farzandlarini yurtga qaytarishni hukumatdan talab qilishar edi. Bu talablar e'tiborsiz qoldirilavergach, bunday murojaatnomalar xalq deputati Muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning nomiga ham kelib tusha boshladi. Xalq dardiga bee'tibor bo'la olmaydigan muftiy boshchiligidagi delegatsiya ko'plab qarshiliklar va nihoyatda jiddiy xavf-xatarlarga qaramay, Pokistonning Karachi, Islomobod va Lahor shaharlariga boradi. Muftiy hazratlari asirlikda saqlanayotgan askarlarni ayirib boshlash yuzasidan mujohidlarning yetakchilari bilan uchrashib, muzokaralar o'tkazdi. Uchrashuvlar davomida ko'p masalalar muhokama qilinib, ayrim muammolarga yechim topiladi. Men u yerda bo'lgan voqealar haqida o'sha yerda yashaydigan o'z oilamdan eshitganman. Ruslar qishloqni qurshab olib, hammani bitta xonaga qamab, so'ng uni portlatib yuborishar edi. Bu 1979-yilda bo'lganmi? Yo'q, 80-yilda. Turli guruhlarning rahbarlaridan olingan hisobotlarni tahlil qilib chiqib, Afg'onistonda 5 yilda ruslardan 70 ming kishi halok bo'lgan. Keyin yana 40 ming sovet askar va zobitlari nobud bo'lgan bo'lishi mumkin. Biroq ruslarning aybi bilan afg'on xalqidan qancha odam o'ldirilgan? 1.5 milliondan ortiq. Muammo shundaki, rus qo'shinlari to'liq chiqib ketgani yo'q. Ular qisman chiqib ketishdi xolos. 2 mingga yaqin harbiy maslahatchilar qolishgan. Ular maslahat berish, yangilangan qurollarni ishlatish, qo'g'irchoq hukumatini qo'llab-quvvatlash bilan shug'ullanadi. Bu qo'g'irchoq hukumatga oyiga 3-4 million dollar miqdorda moddiy yordam ham berib turiladi. Bundan tashqari afg'oncha kiyim kiyib, o'ziga afg'oncha ism qo'yib olib, yashirinib yurgan ruslar ham bor. Bu kirdikorlar fosh bo'lgach, delegatsiyaning safari va muzokaralar jarayoni televideniye va matbuot orqali yoritmay qo'yiladi. O'zini doim tinchlikparvar qilib ko'rsatib kelgan qonxo'r imperiya jinoyatlarning fosh bo'lishini istamadi. Aksincha, yopiq qozon yopiqligicha qolishiga urindi. Biroq Muftiy Muhammad Sodiqning bu xayrli ishlari zoya ketmadi. Delegatsiyaning Pokistonga tashrifi O'rta Osiyo mamlakatlari bilan Pokiston hukumati o'rtasida do'stona munosabatlar o'rnatilishiga sabab bo'ldi. Tinchlikparvarlik missiyasi bilan asirlarni qutqarish uchun ketgan delegatsiyaning muzokaralari
birdan yoritilmay qolgach, asirlikda qolgan askarlarning ota-onalari tomonidan noroziliklar kuchayib ketadi. Nihoyat, Gorbachevning shaxsan iltimosiga ko'ra, Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Pokistonga 2 marta tashrif buyuradi. Bu tashrif davomida asirlarning bir qismi ozod qilinib, vatanga qaytish baxtiga musharraf bo'ladi. Muftiy Muhammad Sodiqning serqirra faoliyati dinga va xalqqa xizmatining ko'lami tobora kengayib boraverdi. Islom olami bilan, xususan Saudiya Arabistoni qirolligi bilan munosabatlar ayniqsa samarali bo'ldi. Podshoh Fahd bin Abdul Aziz rahmatullohi alayhi tomonidan ittifoq musulmonlarga qilingan hadiyani vaqf jarayoniga aylantirish masalasi shu hadiya kelmasdan oldin butun jahon islom rabitasi rahbarlari bilan muftiy hazratni muloqotlari natijasida hal qilingan edi. U Qur'onni undan keyin o'sha o'zlari ruxsat bergan sotib pulini o'sha boyaga aytgan masjid, madrasa obodligi uchun, diniy ta'lim uchun o'sha musulmonlarning ehtiyojini ishlatishga, chunki u pul berib olib kirib bo'lmaydi pulni. Ular o'tkazadigan bo'lsa pulni chet el valyutasi bilan o'tkazishadi. Chet el valyutasi Moskvaga keladi. Moskva bermaydi. O'shalarni bilgan ular mana shu yo'lga rozi bo'lishgan. O'sha masalan mushaf bizlarda noyob, kam. Agar olib kelib uni sotilib ramziy narxda sotib, pulini mana shu madrasa, masjidlarga, diniy ta'limga, mana shu diniy idoraning ehtiyojiga ishlatishlikka qaror bo'lgan, o'shani ishlatilgan. Muftiy Muhammad Sodiqning sa'y harakatlari bilan bu mablag'lar hisobiga yurtimizga million dona mushaf sharif olib kelindi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf mu'min musulmonlarning haqqi Alloh taborak va taoloning haqqiday ko'rar edi. Shu idoraga kirgan 1 rubl biz so'm deymiz, o'sha paytda rubl yoki 1 tiyin aniq hisob kitob asosida bo'lishligini va o'z o'rniga sarflanishini nazorat qilar edi. Dini adabiyot sohasida ham katta o'zgarishlar bo'lib, mana bizning diniy idoramiz ko'plab kitoblarni o'zbek tilida va boshqa tillarda nashr etish baxtiga sazovor bo'ldi. Shu bilan birga chet eldagi birodarlarimizdan bizga kitoblar kelishi davom etmoqda. Saudiya Arabistoni podshosi Malik Fahd ibn Abdul Aziz diyorimiz musulmonlariga million nusxa Qur'oni Karim hadiya qildi. Bu Qur'onlarni maxsus tayyorlanganda bo'lib olib kelindi. Saudiya Arabistonidan kelgan Qur'onlarni sotilish. Ko'pchilik odamlar aytayaptiki, muftiy 1 million Qur'onni sotib pulini yubordi. Avvalo 1 million Qur'on bizga kelgani yo'q birodarlar. 1 million Qur'on sobiq Sovet Ittifoqidagi barcha musulmonlarga atalgan. Bizga shundan ma'lum miqdori kelgan. Uni olganimizdan keyin jumhuriyatlarni hajmiga qarab yana o'zimiz bo'lganmiz. O'zbekiston jumhuriyatiga kelgan Qur'onlarni mana taftish hay'ati aytar 300 mingdan ortiq, 400 mingdan kam dana Qur'on qo'yadi. Buni million deyish menimcha ana endi o'sha Qur'onlarni sotish ma'nosi. Sotish ma'nosi demak, o'sha hadiya qiluvchi tarafning ruxsati bilan bo'ladi. Bu ruxsatni demak, o'ziga kifoyalanmasdan biz kitoblarni ham qaraganmiz. Fiqh kitoblarimizda bunga fatvolar bor. Hattoki vaqtni beruvchi odam norozi bo'lsa ham muftiy bilan qozini haqqi bor islomni mo'min musulmonlarni demak xizmati uchun yoki foydasi uchun sotirsa bo'ladi boshqa ishlarga ishlatish sharti bilan degan. Shuningdek diniy xodimlarni tayyorlash borasida o'quv ishlarimizda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Toshkent, Buxorodagi diniy o'quv yurtlarimizdagi talab ilmlarni soni 2 va undan ko'p barobarga ortdi. Ortdi.
Muftiy hazratlari boshchiligida keng ko'lamli xayriya ishlari ham olib borildi. Ittifoq miqyosida yashovchi yetimlarga, ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga yordamlar ko'rsatildi. Quduqlar qazilib, suv chiqarildi. Qo'shni Qirg'izistondagi suv toshqini oqibatida talofat ko'rgan oilalarga alohida e'tibor qaratilib, moddiy yordam ko'rsatildi. Ular uchun uylar qurib berildi. Ilm olish har bir musulmonga farzdir degan hadisga muvofiq, Muftiy Muhammad Sodiq tashabbusi bilan xotin-qizlar uchun o'quv kurslari ochildi. Keyinchalik u ayol-qizlar madrasasiga aylantirildi. Yurtimiz bo'ylab juda ko'p diniy o'quv kurslari ochilib, xalqning ilm olishi uchun keng imkoniyatlar yaratildi. Masjidlar ehtiyoji uchun Latviyadan mikroavtobuslar ham olib kelindi. Bu ishlarning barchasi diniy idora tasarrufidagi vaqf fondi tomonidan amalga oshirildi. Musulmonlar idorasi qoshida tashkil etilgan barcha shirkatlarning daromadi xayriya ishlariga sarflangani bois davlat tomonidan joriy qilingan soliqlardan ozod etildi. ...1990-yilda Muftiy Muhammad Sodiq Misr Arab Respublikasida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tavallutlariga bag'ishlangan xalqaro anjumanga taklif qilinadi. Anjuman doirasida Misr prezidenti Husni Muborak martabali mehmonni yuksak ehtirom bilan kutib olib, buyuk xizmatlarining e'tirofi o'laroq oliy orden bilan mukofotlaydi. Muftiy Muhammad Sodiq olib borgan xalqaro faoliyati markazida doim ilmiy hamkorlik turar edi. Jumladan, islom olamida mashhur Azhar Sharif Dorilfununi bilan hamkorlik qilish bo'yicha o'rinli takliflar bildirildi. Bu hamkorlik doirasida mazkur dargohda O'rta Osiyolik yoshlarni o'qitish, kitoblar nashr etish, ulamolar va din xodimlarining hamkorligini yo'lga qo'yish nazarda tutilgan edi. Azhar Dorilfununi shayxi Jodulhaq Ali Jodulhaq ushbu taklifni ma'qul ko'rib, shu zahoti hamkorlik shartnomalarini imzolashga rozilik bildiradi. O'sha imzolangan shartnoma doirasida O'rta Osiyo yoshlari bugunga qadar ham Azhar Dorilfununida tahsil olishmoqda. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hikmatli kalima mo'minning yo'qotgan narsasi kabidir. Mo'min kishi uni qayerda topsa ham haqliroqdir degan hadis vorid bo'lgan. Muftiy Muhammad Sodiq ham zamonaviy axborot aloqa vositalaridan unumli foydalanib keldi. Ammo muftiy hazratlarining faoliyati din dushmanlariga tinchlik bermas edi. Shunday ig'vogarlardan biri muftiy ishlaydigan binoda zamonaviy texnikalar, nusxa ko'chirish dastgohi, kompyuter, sun'iy yo'ldosh antennasi o'rnatilgan. Muftiy va uning xodimlari chet elga axborot uzatib, josuslik qiladi degan mazmunda yumaloq xat yozadi. Kelgan vakilga men savol bilan murojaat qilaman. Antenna nima o'zi? Deganda u kishi oliy ma'lumotli odam bo'lgancha antenna qabul qiladi axborotni. Tarqatmaydimi desam, yo'q, tarqatmaydi degan. Bo'lmasa bemalol tekshirishingiz mumkin deganda binoni ustiga chiqib ularni ko'rib kelib, keyin uzr aytganlar. Shu vaqtida Apple Macintosh degan kompyuterni birov ko'rmagan ham eshitmagandi. Shayx hazratlari o'sha Saudiya Arabistonidan Apple Macintosh sistemasidagi nimalarni sotib olgan kompyuterlarni keyinchalik bu o'zimizni nashriyotda unumli foydalanishga shayx hazratlari boshchiligida harakat qilib hozirgi natijalarga erishgan. Muftiy Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning istiqlol arafasidagi buyuk xizmatlaridan biri o'zlikka qaytish, diniy va milliy qadriyatlarimizni tiklash borasidagi xizmatlardir. 1990-yilda jannat makon vatanimizning dovrug'ini dunyoga taratgan allomalardan biri.
buyuk muhaddis İmom Abu İso at-Termiziyning 1200 yilligi keng nishonlanib, u zotning Shamoil Muhammadiya va Jomiyut Termiziy asarlari nashr etildi. İmom Termiziyni 1200 yilliklariga bag'ishlab o'tkazgan anjumanimiz katta xalqaro bayramga aylandi. Unda ko'p o'lkalardan kelgan ko'zga ko'ringan musulmon shaxsiyatlari, ulamolari ishtirok etib, diyorimizda bo'layotgan ijobiy o'zgarishlarni ko'rib, İmom Termiziy va unga o'xshagan ulkan imomlarning yurtida islom yana ravnaq topayotganini ko'rib, nihoyatda xursand bo'lganliklarini aytdi. Mana Dushanba shahrida Oliy islom o'quv yurti ochildi va bu o'quv yurtiga bizning musulmonlarimiz bayram qilgan İmom Termiziyning nomlari qo'yildi. Xalqaro aloqalarimiz to'g'risida gapirib davom etsak, bu ishda ham nihoyatda ko'p harakatlar bo'ldi, ko'p ishlar yo'lga qo'yildi. Dunyodagi musulmon davlatlarining ko'plari bilan aloqa o'rnatildi, jumladan ko'pgina islom tashkilotlari bilan aloqalar o'rnatilib, ular bilan shartnomalar tuzildi. Misol uchun mana Saudiya Arabistonidagi butun dunyo rabitasi, musulmonlar olam rabitasi. Bu rabitanın rehberleri Abdullah Umar Nasir, Muhammed Nasir bin Abudi ve başka azizlerimiz bir neşe var ülkümüzde kirdiler. Bizim ulamalarımızı takip kıldılar. Ulan bilen biz şartnama tutacağımız, şu şartnama atası da hamkarlık kılıp, normal Müslümanlar dinimiz rahmanakı için en sevgine işler kılındı, yine kılınış közde tutulu yaptı. Şunu da Hayat-ı Gıfas-ı İslamiyel Alemiyye, Muhasasat-ı İkram Hayriye, Muhasasat-ı İbrahim-ül Hayriye, ve başka Saudi'deki muhasseseler ile şartnamalar tutulurken kısmen işler boşlanırken bol yaptı, yine bol işi közde tutulurdu. Şunindek başka yurtlarda, Kuveyt, Birleşen Arap Emirlikleri, Suriye, Mısır, Libya, aynı sırada Libya'yı buradanlarımız ile alakalarımızda katta uzlaşlar, katta sınırlar oldu. Bunlar bizlere bize çok yardımlar verişti. Bütün dünya İslam'a davet kılış demek cemiyeti ve onun baş kafirleri Doktor Muhammed Ahmet Şerif katta grupla geldiler. Özünde ne cemaatle takip kıldılar. Ular bilan nihoyatda ko'p ishlarni kelishgan holda shartnomalar tuzganmiz. Bu shartnomalar o'zini demak tatbiqini boshlagan. O'ylaymizki, undan keyin ham shu holatlar davom etadi. Pokiston Jumhuriyati hukumati yerdagi islom tashkilotlari bilan ko'p aloqalar o'rnatdik. Ko'p holatlarda demak hamkorliklar bo'lyapti va boshqa islom mamlakatlari bilan ham mana shunda aloqalarimiz bor. O'ylaymizki, bu aloqalar bundan keyin yana ham Bizlar Saudiya Arabistonidan O'rta Osiyodagi musulmonlarning ahvolini o'rganish uchun delegatsiya bo'lib kelgan edik. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning o'zi bizlarni kutib oldi. O'sha paytlari u kishi O'rta Osiyo musulmonlari diniy idorasi muftisi edi. Delegatsiyaning bu yerdagi ishlari oson yakuniga yetishi uchun hamda musulmonlar ahvolini o'rganishimiz uchun u kishi bizlarga ko'p yordamlar berdi. U kishida yordam berishga harakatchanlik va juda katta ishtiyoq bor edi. Shu sababli delegatsiya O'rta Osiyo, O'zbekiston, Tojikiston va qo'shni mintaqalardagi musulmonlarga va masjidlarga yordamni osonlik bilan yetkazdi. Fi O'zbekiston va fi Tojikiston va fi mantaqalar oxra mujawara. Muftiy, matbuot, televideniya va radio orqali dolzarb mavzularda chiqishlar qilar. Ayniqsa, uning ko'plab maqolalari xalq orasida qo'lma-qo'l bo'lib o'qilardi. Muftiy hazratlarining haftalik Ma'rifatnoma nomli ko'rsatuvlari televideniya orqali efirga uzatib borilar edi. Ko'rsatuvda diniy, ijtimoiy hayotdagi o'zgarishlar, kelajakda amalga oshirish kerak bo'lgan ishlar xususida fikr yuritilar edi. Ma'rifatnoma ko'rsatuvi millionlab muxlislarning sevimli dasturiga aylandi. Bu kabi ko'rsatuvlar xalqning diniy saviyasini, dunyo qarashini yuksaltirishda katta ahamiyat kasb etdi. Allohga shukr, mana yana navbatdagi ma'rifatnoma ko'rsatuvimizni boshlash uchun hozirlanib turibmiz.
bugünkü ko'rsatuvning mavzui sizlarga ham ma'lum bo'lgandir. Bu ham xalqlar o'rtasida do'stlik, birodarlik mavzusidir. Sobira aya farzandini teleekran orqali ko'rib, uning didoriga to'yish, xalqqa aytayotgan so'zlarini eshitishni istagani uchun Muhammad Yusuf ota ham ilk bor televizor sotib olishga ruxsat berdilar. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf saylov oldi dasturidagi va'dasiga sodiq qolib, xalq vakili sifatida bajarayotgan deputatlik yumushlaridan ajralmagan holda Allohning kalomi Qur'oni Karimning tafsirini yozishda davom etdi. Bir 1991-yilgi mavsumda hajga borishni niyat qilganlar juda ko'pchilik edi. Ammo Ittifoq maxsus xizmati hajga boruvchilar sonini 600 kishidan oshirmaslikka urinadi. Biroq muftining sa'y harakatlari bilan haj ibodatini qilish baxtiga erishganlar soni ancha ko'proq bo'ladi. Bu galgi muborak safarda ham hojilarimiz podshoh Fahd bin Abdulaziz mezbonligida podshohning mehmonlari maqomida xarajatlardan ozod etiladi. Diyarımız Müslümanları tarihinde birinci mertte bu yılki hac mevsiminde kişilerimiz bana şu özümüzün ana yurtumuzdan ihram bayılıp mahsus tayyarelerde barıp hac ibadetini ada edip geldiler. Bunların sonu 1525 kişi hala bizim tarihimizde bunda halat bölgeni yok. Orta Asya ve Kazakistan Müslümanları dini başkanımızın reisi Müftü Muhammed Sadık Muhammed Yusuf. Başkaları, hemeleri bu özlerini ibadet payetlerde, başka payetlerde de güzel yaşattılar. Türlü kıyınçiliklerini asanlık bilen başlarından kesildiler. Uzak müddetten beri bolup geliyken taşnalık, o şu Kabe'ye, Mekke'ye, başka mukaddes yerlerine bulgan taşnalık, bunlarını ağırını yengil kıldı. Hemeleri hem cihat bolup, yaşlılık bilen güzel çıralık ibadetlerini bacarıp geldiler. G'arazli maqsadlari yo'lida hech narsadan qaytmaydigan, shafqatsizligi bilan hammaga ma'lum bo'lgan Sovet xavfsizlik tashkiloti musulmonlar o'rtasiga tafriqa solish uchun Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga qarshi katta fitna tayyorlaydi. Ularning rejasiga ko'ra, fitna muftining haj safaridan kelishiga uyushtirilishi kerak edi. O'zarcha Apozitsiya bo'lib tilasha fikr va o'tirish bo'lgandi. Hazratga qarshi idoraning qarshisida o'tirib, ular eshitdan mikrofonni yaqib olib, har xil tuhmat, bo'xtonlarni gapirib o'tirishardi. Endi Hazrat bizni Xudo xolasa, Xudo qo'llaydi. Inshaalloh biz har doim Alloh bilan birga deb hech ularga yomon so'z ham aytgan yo'q, yomon fikr ham bildirgan yo'q, hech anaqa emas. Fitnachilar musulmonlar idorasiga bostirib kirib, idorada o'tirgan muftiyat xodimlarini haydab chiqarishadi. Bino eshiklarini ichkaridan qulflab, hujjatlarni titkilashadi. Jinoiy ishlarda as qotadi deb o'zlariga kerakli hujjatlarni olishadi. Fitnadan xabar topgan muftiy Muhammad Sodiqni qo'llab-quvvatlovchilar diniy idoraga yetib kelib, fitnachilarni haydab solishadi. ...1991 yılının avgust oyida butun ittifoq bo'ylab siyosiy ahvol oxirlashdi. Moskvada alg'ov-dalg'ovli kunlar, notinchliklar boshlandi. Amaldagi davlat rahbari Mikhail Gorbachevning dam olishga ketganidan foydalanib, davlat to'ntarishini uyushtirishga harakat boshlandi. To'ntarish rahbarlari 19 avgust kuni matbuotda xalqqa bayonot bilan chiqib, davlat rahbarining salomatligi yomonlashdi degan soxta xabar tarqatishadi. Prezidentlik vakolatlari esa vitse-prezident Yanayevga o'tkazildi. Ittifoqda favqulodda holat e'lon qilinib, davlat to'ntarishi uyushtirildi. Shu voqealar asnosida barcha davlat idoralarida asossiz taftishlar, surishtiruvlar boshlanib ketdi. Ana shunday qabih urinishlar musulmonlar idorasini ham chetlab o'tmadi. Fitnachilar musulmonlar idorasi tarqatilganligi hamda Toshkent shahri va viloyati bir-biridan
ajratilganligi haqida qalbaki hujjat tayyorlab, homiylari yordamida hujjatni Toshkent viloyati huquq-tartibot organlaridan rasmiylashtirib olishadi. Yolg'on va ig'vodan iborat ushbu xabar respublika bo'ylab barcha masjidlarga tarqatiladi. Viloyatlardagi idoralarga ham din ishlarini o'zlari mustaqil boshqarishga soxta ijozat berilib, ularni mana shu yolg'onga ishontirishadi. Bizni asosiy kuch sarflagan tarafimiz dini idoramizni birligini saqlab qolish uchun bo'ldi. O'sha qurultaydan keyin bevosita Moskvadagi o'tirgan dini ishlar kengashmasini rahbariyati mo'min musulmonlarni bo'lib olishga qaror qildi. Bu qarorni Kavkazga tegishli qismini mana o'zbek adamimiz Rustamov degan hurmatli og'amiz bor. O'sha vaqtlarda Dini İşler Kengeşmesi'nde reis bo'lib O'zbekistonda ishlaganlar, vakil bo'lib shu kishiga telefon orqali aytganlar. Kavkazdagi dini idorani bo'lib olamiz. Ya buni qilmaylar, bo'lmaydi axir. Rostmi desa, yo'q, bu jiddiy gap deyishdi. Kavkazdagilar mana bo'limni hozir oltiga. Bizga o'tishdi. Qozilarimizni sekin-sekin Moskvaga borganda yoki alohida chaqirib, sizlar nimaga o'zbeklarga tobe bo'lasizlar? Nimada o'zbeklarga qaram bo'lasizlar? Ajriylar, alohida diniy idora tuzinglar, biz sizni muftiy qilamiz, sizga u beramiz, sizga bu beramiz va oxiri o'qilamiz degan gaplarni aytishgan. Mana qozilarimizlar o'sha yerda oldidan chiqib menga telefon qilishgan. Muftiy hazrat kishina bo'lyapti. Xalqimizni bo'lishga mas'uliyatlar harakat qilyapti. Yefremov mani chaqirib shuni aytdi. Polanchi chaqirib mani shuni aytdi. Darrov biz kengash chaqiraylik, harakat qilaylik deb aytishga mana bunaqa ayollarni bersin, o'tirishibdi. Bu fitnani ko'pchilik to'g'ri tushunib, alhamdulillah ulamolar hammasi harakat qilib, birligimizni saqlab qoldi. Bu voqealarga aks ta'sir ayniqsa vodiyda juda katta bo'ldi. Andijon, Farg'ona va Namangan viloyatlarida minglab musulmonlar ommasi tomonidan fitnaga qarshi norozilik chiqishlari bo'lib o'tdi. Mamlakatning yaxlit mustaqilligini saqlab qolish, musulmonlar idorasining faoliyatiga ziyon yetkazmaslik uchun qilingan ana shu noroziliklar sabab fitnachilarning rejasi bu gal ham amalga oshmay qoladi. Muftiy hazratlariga biz mana shu gapimizni aytyapmizki, mazhabiki ahli sunna va jamoa aqidasida turib, Hanafiy mazhabi bilan amal qilib borar ekansiz, biz sizga itoat qilishlikka ahd paymon qilamiz. Shu darajada itoat qilamizki, agar chandiki bizni shaxsiy zararimizga hukm qilsangiz biz rozi bo'lamiz. Alloh! O'zbekistonda ham mustaqillik uchun shaxdam qadamlar tashlana boshladi. 1991 yil 31 avgustda O'zbekiston Respublikasi mustaqil deb e'lon qilindi. Prezidentlikka nomzod Islom Karimov diniy ma'rifiy sohada doim muftiy bilan maslahat qilar, jamoat va davlat ishlarida ham fikr edi. Hammaga e'lon qilinglar. Eng yaqin do'stim mana bu hazratga mana aytaylik, siz shukur aytadigan rahmatim shuki, xalqni saqlab turibsizlar. Xalqni birlashtirib turibsizlar. Xalqni aytaylik, katta-katta ishlarga hozir ochlanib, yilni bog'lab, tayyor turganingiz men uchun katta yordam. Saylov natijalariga ko'ra, mustaqil O'zbekistonning birinchi prezidenti sifatida Islom Abdug'aniyevich Karimov g'olib bo'lgani rasman e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga qat'iy rioya etishga zimmamga yuklangan yuksak vazifalarni vijdonan bajarishga qasamyod qilaman. Qasamyod yana bir marta ichmoqchiman. Cumhuriyetlerinde istiklal manasıyla, taraqiyat manasıyla, kavlarının özlüğünü sezip yetiş manasıyla köpküne işler bulundu. Bu manada dini idaramız kadınları,
fazilatlar, imam damlalar ham qo'ldan kelgan harakatlarni qilishdi. Xususan bizning diniy idoramizni chetga chiqish, chetdagi mo'tabar odamlar bilan muloqotda bo'lish, chetdagi axborot vositalari, boshqalar bilan demak ishlash imkoniyati kattaroq bo'lganligi uchun biz maslahat qilib xalqimizni, mo'min musulmonlarni manfaati uchun qo'limizdan kelgan har bir ishni qilaylik degan maslahat bilan ish olib bordik. Ko'pgina davlat rahbarlari, mo'tabar ulamolar, islom tashkilotlarining rahbarlari xalqlarga murojaat qilib, shu jumhuriyatlarimizni mustaqilligini saqlab qolish uchun, mustahkamlash uchun, boshqalarni qo'lida o'yinchoq bo'lib qolmasdan musulmonlar bilan yaxshi aloqa qilish uchun qo'ldan kelgan yordamlarini berishlarini so'radik, iltimos qildik, xalqaro anjumanlarda gapirdik, radio, televizor, gazetalarda chiqdik va boshqa bo'ldi. Ular alhamdulillah o'zini samarasini berdi. Ko'pgina musulmon mamlakatlari demak bizning jumhuriyatlar bilan aloqa qilish uchun niyat qildi, harakat ham qilyapti. Istiqlolning dastlabki yillari. Din, shariat hukmlari asta-sekin qaror topayotgan musulmon xalqimiz halol bilan haromning, haq bilan botilning farqini anglay boshlayotgan edi. Muftiy Muhammad Sodiq musulmonlarning hajga borishini osonlashtirish, ularning safini kengaytirish uchun sobiq ittifoq tarkibiga kiruvchi musulmon davlatlari rahbarlariga haj xarajatlarini yarimgacha qisqartirish taklifini beradi. Tojikiston hukumati bu taklifni birinchilardan bo'lib qabul qiladi. Muftiy Muhammad Sodiq 1991-yilning oxirida O'rta Osiyo davlatlariga tashrif buyurib, davlat rahbarlari bilan diniy sohaga taalluqli ishlarni o'rganish, musulmonlar uchun kerakli sharoitlarni yaratish kabi masalalarni muhokama qiladi. Ushbu safarda muftiy hazratga arab davlatlaridagi vaqf tashkilotlari vakillari, Liviya jamohiriyatidagi islom da'vati tashkiloti raisi doktor Muhammad Ahmad Sharif janoblari hamroh bo'ldilar. Ana shu tashrifdan so'ng O'rta Osiyo davlatlarida yangi masjid, madrasalar qurish ishlari boshlab yuboriladi. Jumladan Andijon shahri markazidagi Imom Oxund qorixonasi buloq boshida Bobur nomli madrasa quriladi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf muftiy etib tayinlanganlarida yonlarida hamkasblari, do'stlari, ko'pgina ahli ilmlar bor edi. Ularning yordami bilan O'rta Osiyoda juda ko'plab islohotlar qilindi. Diyoringizga ziyoratga borganimizda biz buni o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Siyosiy hukumatning musulmonlarga diqqat e'tibori oshdi. Diniy sohada juda ko'p xayrli ishlar qilindi. Talibi ilmlarning adadi ko'paydi. Diniy adabiyotlarni chop qilish boshlandi. Mahadlarda va ulardan oldingi bosqichdagi madrasalarda yangi islomiy fanlarni o'qitish yo'lga qo'yildi. Xullas, dinning barcha sohalarida katta ijobiy o'zgarishlar amalga oshirildi. Ko'plab masjid madrasalar ochildi. Eng muhimi, bu qadar keng ko'lamli ishlar juda qisqa muddat ichida katta sur'atda amalga oshganiga guvoh bo'ldik. Bisur'a bada fiha hada nashat. 1992-yilgi haj mavsumi yana bir xushxabarga sabab bo'ldi. Muftiy hazratlari bu safar davomida diniy idora va Jiddadagi islomiy bank o'rtasida hamkorlik qilish haqidagi kelishuvga erishdilar. Keyingi yildan boshlab amaliy ishlarga o'tish rejaga kiritildi. Ittifoq tarqalib, jumhuriyatlar mustaqil bo'lgach, fazilatli shayx hazratlari O'zbekiston xalqiga o'zining asli e'tiqodi bo'lgan islomni tanitish, diniy va milliy qadriyatlarni tiklash, o'z diniga e'tiqod qilish va unga amal qilish erkinligini ta'minlash uchun juda katta kuch-quvvat sarfladi. O'tish davridagi juda ko'p murakkab muammolarga qarshi kurashdi. Biz barchamiz buni kuzatib borardik. Fevral kuni Toshkentdagi Alisher Navoiy nomli san'at saroyiga 1700 nafar mo'min musulmon qurultoyda ishtirok etish uchun yig'ildi. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf bir ovozdan
Orta Asiya ve Kazakistan Müslümanları Dini Başkarması hay'atining raisi etib saylandi. Keng o'zgarishlar, katta o'zgarishlar bo'ldi. Hozir mana Toshkentdagi mahalla o'zida 200 ta bola o'qiyotgan bo'lsa, 200 ta tayyorlov kursida bor. 130 ta qozoq guruhi boshlaymiz. Ana o'sha yerda Qozog'istondan kelgan yosh yigitlar ta'lim olyapti. Va shu bilan birga bir necha yuz opa-singillarimiz ham ishdan bo'sh vaqtlarida, haftaning ma'lum kunlarida o'tgan yili bir guruhlari bir necha yuzlari demak, ta'lim oldilar, buyur yana qolganlari ta'lim olmoqdalar. Shuningdek, Buxoroda ham katta adatda, ya'ni ko'payish bo'ldi. Talabalarning soni, o'sha ayol-qizlar bo'limi va mana bu yil alhamdulillah o'sha Mir Arab madrasasining binosiga qo'shimcha o'sha yerdagi qo'shni Ulug'bek madrasasini ham olib, bu yer ham obod bo'lib, talaba ilmlar ilm olishib turibdi. Undan tashqari mana Dushanba shahrida Imom Termiziy nomidagi oliy maktab ochildi. Va boshqa shaharlarimizda Samarqand, Namangan, Andijon, O'zbekiston Jumhuriyatida, Tojikiston Jumhuriyatida, Qirg'iziston, Turkmaniston, boshqa joylarda ham o'quv yurtlari demak ochildi. Hozirgi kunda diniy idoramizning ixtiyorida 25ga yaqin 25 dona o'quv yurti bor. Bunda albatta boshlang'ich hozirgi bosqich hisoblanadi. Diniy ta'limlar demak berib borilyapti. O'ylaymizki, bundan keyin ham bu ishlarda rivoj bo'ladi. Bu ishlarda ko'p demak o'zgarishlar bo'ladi. Musulmonlar qurultoyi 2-chi kuni o'z ishini davom ettirar ekan, O'rta Osiyo va Qozog'iston diniy boshqarmasini Mavaraun-Nahr diniy boshqarmasi deb nomlashni lozim topdi. Qurultoy yakunlaridan shu narsa ma'lum bo'ldiki, mu'min musulmonlar o'z vataniga sadoqat va xalqiga iymon e'tiqod ruhida olib borayotgan ishlarini davom ettiradilar. Yangi davrga qadam qo'ygan yosh O'zbekiston birinchi o'rinda din qardoshlari bilan siyosiy iqtisodiy hamkorlikni yo'lga qo'yishi zarurligini bilgan muftiy Muhammad Sodiq hazratlari prezident Karimovga muhim takliflar bilan chiqdi. Muftiy hazratlarining tashkilotchiliklari bilan mustaqil O'zbekistonning Saudiya Arabistoniga bo'lgan ilk rasmiy safari amalga oshirildi. Safar avvalo Saudiya qirolining rasmiy qabul jarayoni bilan boshlandi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Islom Karimovning Saudiya Arabistoni podshosi bilan uchrashuvi 2 soatdan ziyod davom etdi. Rasmiy uchrashuvda O'zbekiston bosh vazirining o'rinbosari Rahim Rajabov, Respublika tashqi ishlar vaziri Ubaydulla Abdurazzoqov, Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf muftiy hazratlari, O'zbekiston prezidentining davlat maslahatchisi Shahobiddin Ziyomovlar ishtirok etdilar. Suhbatdoshlar jahonning turli mintaqalaridagi voqealarga o'z munosabatlarini bildirdilar. Podshoh va prezident ikki mamlakat o'rtasida o'zaro manfaatli iqtisodiy, savdo, madaniy hamda diplomatik munosabatlar o'rnatish va rivojlantirish xalqlarimizning do'stona aloqalarini davom ettirishga xizmat qilishini ta'kidladilar. Rasmiy qabul jarayoni yakunlangach, safar muqaddas umra ziyorati bilan davom etdi. Muftiy hazratlari bilan 1992 yilda ilk bor uchrashib, tanishgan bo'lsak, keyingi safar Harami Sharifda ko'rishdik. U kishi Saudiyaga O'zbekistonning o'sha vaqtdagi prezidenti Islom Karimov bilan borgan ekanlar. Shuning uchun yonlarida qo'riqchilar ham bor edi. Shayx hazratlari umra qilmoqchi bo'lib, ihromga kirgan ekanlar. Shayx hazratlari prezidentni Baytulloh ichiga olib kirish istagida ekanlar. Shayx hazratlari u kishi uchun duo qilish imkoni bo'lsa edi deb bu haqda ko'p fikr qilayotganlarini ko'rdim. Oxiri u kishi saudiyaliklarni bunga ko'ndirdilar. Xossatan ular uchun Baytullohning eshigi ochib berildi. Muftiy sohib prezidentni ichkariga olib kirib, vatanlari haqqiga uzoq duo qildilar. Tirab olib kelindida, tirab qo'yildi, Ka'baning eshiklari ochilindi. Shunda orqada ziyorat qilayotganlar Allohu akbar deb takbir qilib olishdiki, Allohning qanday bir
suygan bandalar ekan ki o'zining uyiga Ka'baning ichiga kirishlikka musharraf qildi. Ko'zlarida yosh, shunaqangi bir tabriklar bilan, xursandchilik bilan, takbir bilan kutib olishdilar. O'zimizda O'zbekada bir gap bor, bor to'rt tomonning qibla deb qo'yishadi. O'sha Ka'baning ichiga bor degan ekan. Endi bilsak, kirdik, to'rt tomon qibla dedi, keyin bir tomonni tanladik. Men muftiy hazrat tanlagan tomonga yuzlandim. O joyda ham prezident o'ng tomonda muftiy hazrat, chap tomonda Sherali Jo'rayev, orqadagi saflarda qolganlar. İki rekat namaz okulunda. Safar devamında Saudiya'daki vatandaşlar bilen uçraşu amalga aşırıldı. Uzbekistan, Saudiya Arabistan'ı devletleri ortasındaki alakalar, münasebetlerini birinci orunda koyup, onların kengeşi de, revajlanışı da sizlerin katta elbette hissiniz buluşu mümkün. Bizler şunge tarafdarımız, şunge sizlerini çakıramız. Sarmayangiz bo'lsa, sarmayangiz bo'lmasa ham kelinglar bizlarni o'zingizni eski vataningizga. Birgalashib yangi hayotni quraylik. Birgalashib qadriyatlarimizni joy-joyiga qo'yaylik. Bolalarimizni tarbiya berishda, yangi hayot, yangi tuzumni mustahkam qilishda sizlarni hissangiz ham katta bo'ladi. Xorijda yashayotgan vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimizni o'zimizga darvozalarni ochib berishda qaror qabul qildik. Xohlasangiz ham Saudiya Arabiston fuqarosi bo'ling, xohlasangiz shu bilan birga O'zbekiston fuqarosi bo'linglar. Va hadhihi al-haqiqa. Nafaqat mening, balki ko'pchilikning fikriga ko'ra fazilatli shayxning sa'y harakatlaridan maqsad yosh davlatning mustaqilligini mustahkamlash va uni butun islom dunyosi bilan bog'lash bo'lib, buning juda ko'p siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy foydalari bor edi. Davlat rahbarining Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga ko'rsatayotgan ehtiromi, unga bildirgan yuksak ishonchi fitnachilarning yuragiga g'ulg'ula sola boshlaydi. Fitnachilar mana shu o'zaro munosabatga rahna solish uchun muftiy xalqning ishonchidan foydalanib davlat to'ntarishi uyushtirmoqchi, prezident bo'lmoqchi degan bo'xtonlar tarqatishdi. In Karkand recently there were cries for mufti as president. What do you feel about that and why do you think there were cries from the Fergana Valley for mufti as president? Значит, муфтий не стал президентом, поэтому надо, значит, сходить, он не хочет. Не хочет, в смысле кто? Ну, стать президентом. G'arazgo'y kimsalar fitnani yanada avj oldirishadi. Ayrim video tasvirlarni montaj qilib, davlat rahbariga yetkazishadi. Muftiy davlat to'ntarishi uyushtirmoqchi deb yolg'on xabar tarqatishadi. Ammo buning o'zi yetarli dalil emasdi. Buni yaxshi bilgan fitnachilar yanada pastkashlikka qo'l urishadi. Soxta tekshiruv uyushtirib, diniy idorada tintuv o'tkazishadi. Ularning maqsadi vaqf pullarining sarflanishidan xatolik topib va shuni ro'kach qilib muftiyni ishdan olish edi. Endi bular o'zini oqlab taqsir yomon ko'rsatishlik uchun alindaqa nimadir deyish kerak. Bu yerda hamma hojilarni so'rab chiqqan. 91-92 yil borgan hojilarning hammasini so'rgan. Qancha pul bergansan, pora bergansan, hech biri nima qilmagan. Bizlarga qaytaring, pulimizni qaytarib berdi. Bu yerda podsho mehmon qilar ekan, taqsir gaplashgan ekan. Faqat samolyot haqolandi. Bu yerdagi mehmonxona, ovqat puli, bu yerda transport pullarini qaytarib berishdi deb aytgan. Cumhuriyetlerini İslam Devletleri Uyuşması'na tanıştırış maksadıda, bütün dünya Müslüman taşkilatlarıyla tanıştırış maksadıda, gelişip, hatta iki devlet rehberlerinin izninden alıp, biz, oşu, bütün alem, İslam alemi rabitesinin baş katıları Abdullah Umar Nasir, Saudiye'deki muhtebar zatlarından Muhammed Abdülyemani,
İslam Devletleri Uyuşması Baş Katibinin naibleri Ustaz Bekir. Başında o şaş 6 kişine teklif kılışa karar kıldık. Teklif kıldık. Bunlardan varamız diken vadeler geldi. Başka boğda. Moskova'ya mahsus tayyarlarda geliştik. Kütkanı çıksak, Abdullah Umar Nasip ettiler ki siz şöyleyken siz ne yapıyorsunuz? Rüzgar dedi, elçikhanada etti, muhtemelen sizi kabul kılamayıp olmayı seken dedi. Şunun için İtalya'ya barıp sayahatçılarını vizesinden keşfettim. O şey yerde durduğumda mehmanhanede telefon kılıçtı, görürden ki mehmanları hiç kemesin, biz kırılır mıyız orada yaşamın. Ben elbette oradan hiç kimse etmedim. Ya bu kırışmayı dedim de, başka cumhuriyetlerle, uyarlarla barışıp, o yüzden Taşkent'e bir kese kırışır, yani ilkemen çıkışıp gitti. Bizi halkımızın herzge barganında mehman kırgen zatlar. Bizi halkımızın bütün imkaniyetlerini açıp vergen zatlarını cumhuriyeti kırışmasızlıkla karar kılıçtı. Ben bunu bilmedim, Mısır'a varıp, Mısır'daki Palyakov denen elçi varırken, şundan sorardım. Demek ki siz vize vermediniz. Sizi düşünmem mi? Siz desem Kürdü'de sekreterini alıp çıkıyordu. Varağımı alıp çıktı. Maşı yerdeki Harici İşler Vaziri'den telegrama bağlayana geldi. Şu adamlar sizlerden vize sorarak müracaat kılardı. Dermeyizler kıymetsin. Pazarından sonra kırışlar diyen mümkün, pazarından sonra diyen dermeyizler diye atıp bıraktı. Ben Palyakov'a ettim ki şunun nüshasını neresin desem veremem. Suratını haber ver, benim izahımda var. O günde Sağlık Kamil ve başka İslam Bankı'nın başvurularını samimiyatındaki dışarıdır. Barık Taşkent'e ben kaçırdı bir soru açıldı, samimiyatımı koyuşluğa ruhsat edemedim. Afrika Mert'te barganında hemşehirlerimiz toplanıp Sağlık Kamil'in ağzına barışıp şu yurtumuz azat oldu, müstakil oldu, o şekilde bir iş kısaylar olmaydı mı, dünya boyusu dönem işlerini kılıyaçlar dese, bizden barıldık yurt yüzeyler kürtmedi. Şunu hemşehirlerimiz gözlerinde yaşı bile mende akıllı seferinde etkisiyor. Muftinin ortidan casuslar qo'yiladi. Ular erta-yu kech muftini ta'qib qilib, uning har bir qadamini poylab, kuzatib yurishadi. Ammo casuslarning bu ishi tezda oshkor bo'ladi. Bir tog'ni jinoiy guruhni qilib, meni boshliq qilib, doira qilib yozib olib kirishgan. Endi prezidentga nima qilib shu aytgan gapini bular isbotlash kerak. Rasmga chiqarish kerak. Ha. Faqat uchun apparatlar bilan yuribdi. Ben bir evde kirli telefonumu alıp... Etmen olmasın mı? Ne yapayım? Ben bunu da düşündürdüm. Ben de küçük işletmeyeyim ulan. Yok, küçük işletmeyeyim. Ben bunu da düşündürdüm. Tacikistan'ın kazası Ekber Turecanzade, o şovlamalar kengeşide teklif verdi ki, bizde bir de samolyot satıl yaptı. O şanı şehir hakimiyeti bilen 50-50 kılıp amakçımız. Eğer uçan olsak, Hacbeyti de bizden hacilen Tekin'e varıp geledi. Ki inçelik neme iş kılsa, uçandan düşken deramattı. Bizi dini idareye 50% veredigen bol yaptı. Uçan da ulamalar kengeşe karar kılıp 100 bin dolarını uça Tacikistan'a utkızışke karar kılıp. Upeyti'nin de doğru utmasaydı, Moskova arkayı öteden bugün. Moskova'ya utkızılgın. Oz işinin ustası bo'lgan hilekarlar bu işten ham faydalanıp, Muftiy davlat to'ntarishi uyushtirish uchun qurol aslahaga pul to'lagan degan iddao bilan soxta hujjat tayyorlashadi. Bu yoqdan ayb topolmagandan keyin bitta o'sha endi buxgalteriyada chiqqan 100 ming u yoqqa o'tkazilgan ulamolar kengashining qarori asosida. Qurol aslahaga o'tkazadigan odam Moskvaga o'tkazadimi? Perechisleniya qiladimi qurol aslahani kim perechisleniyaga sotib beradi? Shayx Muhammad Sodiq muftiy lavozimida ishlab turishi, din va millat yo'lida xizmat qilishi uning o'zi uchun ham, musulmonlar uchun ham xatarli tus ola boshladi. Ba'zi bir toifalar chiqib, diniy idoraga muxolifat sifatida o'zlarini ko'rsatib, qattiq qarshilik olib borishliklari va ularni biz bilmagan qaysi bir guruhlar qo'llab-quvvatlab turganliklari oxir oqibat hazratni iste'fosi bu o'sha davr taqozosidan kelib chiqqan ish. Kelinlar ham kirdilarda shu endi hamma narsa ko'rinib turganda to' olib kirib qo'yguncha qarab turish kerakmi?
ketish kerak emasmi deb shunaqa deganlardan keyin Hazrat bo'lmasa Zohidjon domlani chaqiringlar dedilar. Zohidjon domlani chaqirtirdik. U kishi keldilar, keyin marosimga ketayotganda kiyinib, u kishi bilan birgalashib yo'lga tushib ketilindi. Oxir oqibat muftiy vatanni tashlab chiqib ketishga majbur bo'ldi. Dar haqiqat, yurtdan chiqib ketish fitnalarning bosilishiga, qing'irliklarning barham topishiga sabab bo'ldi.